Amat yog'lari, oilangiz barakasi. Xarid qiling va promokodni 7889 ga yuboring. Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 7889 raqamiga SMS qilib yuboring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Zo'r TV telekanalida boriga baraka teleshousi. Xayrli oqshom barcha-barchaga. Bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etadigan albatta qatnashchilarimizga faqat omad tilab qolaman. Umid qilamanki, bu yerdan yaxshi sovg'alar bilan kechadi, chunki bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. O'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, stikerni o'chirib promokodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Demak, mahsulotlar juda ham ko'p, yog' mahsulotlari, juda ham tez pishadigan lapshalarimiz bor, vaflilar, pechenyelar bor, qurtlar bor, hattoki makaron mahsulotlari, spagettigacha bor. Demak, yuqorida aytib o'tganimdek, stikerni o'chirasiz, promokodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuboring, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani, nasib etsa o'yinimizda ishtirok etasiz. Demak, ko'rsatuvni oxirigacha agar siz yuqorida aytib o'tganek Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, bir kunlik internet paket xarid qiling. Omad kulib boqsa, sizga smartfon taqdim etamiz, ya'ni tasodifiy raqamlar generatori ko'rsatuvni oxirida sizning raqamingizni aniqlasa, demak, sizga smartfon sovg'a sifatida taqdim etiladi. Bugungi o'yinimizning dastlabki ishtirokchisini taklif etar ekanman. Ular bilan juda ham qiziqarli suhbat va yaxshi o'yin bo'ladi degan umiddaman. Demak, Samarqand viloyati Narpay tumanidan tashrif buyurgan To'rayev Zafarjon. Marhamat. Xush kelibsiz. Xo'sh. Demak, Zafarjon haqida kichkinagina lavhamiz bor ekan, birgalikda tomosha qilamiz va suhbatni boshlaymiz. Marhamat. Men Samarqand viloyati Narpay tumanidanman. To'rayev Zafarjon, yoshim 43da, ustachilik bilan shug'ullanaman. Men bu boriga baraka o'yinlarni ko'rib borib, mahsulotlardan xarid qilardim. Yog'idan, vaflilardan, lapshalardan. Xudo nasib qilgan ekan, meni o'chirib jo'natgandik. Vaqtimiz kelib, ishtirokchi bo'lish nasib etdi. Mashinalar yetib ketish niyatimiz bor. Men Samarqand viloyati Narpay tumanidan. Ismim Zafar To'rayev. Ustachilik bilan shug'ullanaman. Demak, generator bizga taqdim etilsa va biz keyingi ko'rsatuvimizda ishtirokchisini aniqlaymiz. Zafarjon, tugmachani bosib bersangiz. Demak, Amat savdo belgisidan mahsulot xarid qilgan yurtdoshimiz raqamlari hozir chiqadi va biz birozdan so'ng muharrirlarimiz orqali qo'ng'iroq qilamiz. Shunaqasi ham bo'lib turadi. 90 kodi bilan 818-8107. Mana shu raqam egasiga hozir qo'ng'iroq qilamiz. Ungacha esa men sizga o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmacha, 24 ta katak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechtasi ham shuncha ixtiyori tugmachani bosasiz, u sovg'alar o'yindan chiqib ketadi. To'xtamurod degan Otabek chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Agar sovg'ani olsangiz, o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirgacha keladigan bo'lsangiz, 2 dona tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz, o'sha tanlagan tugmachadagi sovg'a sizniki bo'ladi. Qiynamasa. Zafarjonni qo'llab turinglar aziz tomoshabinlar. Omad sizga yor bo'lsin. Yaqinroq turing mana shu yerga. Boshlanishiga ixtiyoriy 3ta tugmachani bosing. Niginaxon, marhamat. Qiz poshamizni ham qarsaginglar. Dastlabki 3ta sovg'a. Notebook chiqib ketdi. Smartfon chiqib ketdi. Tikuv mashinasi ham chiqib ketdi. Ixtiyoriy yana 2ta tugmacha. Shu 2ta sovg'a. Televizor chiqib ketdi.
Salfetka. Biz ishtirokchi bilan bog'landik, hozir gaplashsak. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtava telekanali Boriga baraka televizion o'yini. Ismi sharifim Muzaffarbek Mirzabekov, o'zingizni tanishtirsangiz. Men Zarva O'rinoy, Toshkent viloyati Ohangaron tumanidanman. Oho! Mana bu qasilar, sizga hozir siz televizor ko'ryapsizmi? Boriga barakani. Ko'ryapman Muzaffar aka, ko'ryapman. Ha, mana qarsaylarni eshitgan bo'lsangiz kerak, bu qarsaylar sizga. Rahmat, rahmat. Siz keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchisiga aylandingiz. Agar sir bo'lmasa, Amad savdo belgisidan nima maqsad xarid qilgan edingiz? Ha, ular televizor ko'ryapti. Xarid qilgan edik biz Pompidan. Ha. I? Amadda olmaganmi deysiz? Pompi Pampersla tagligidan sotib olib, stiker jo'natganmiz. Tushunarli. Hozir xursandchilik, hayajon kuchliligidan ular televizorda obdon ovozimni eshitib, keyin javob berib, "Men Amad kim edi u?" deyotgan bo'lsalar kerak. Tushunarli, keyin ko'rsatuv taklif qilamiz. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Ha. Salomat bo'ling. Hayajon kuchlidi. Shunday, shunday. Sizga qo'ng'iroq qilgan zettingiz, lab shey yotirdim, qilib qolmadim ish qilib. Yo'q, yo'q. Ixtiyoriy bir dona tugmachani bosing. Nigina xonim, shu sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Uch million so'mlik voucher. Keling, yana bir dona tugmachani bosing-chi. Marhamat. Gul qog'oz tekis yopishtirganday qoldirishdi mana. Skuter chiqib ketdi. Vay, judayam shakar. Keling ustoz, to'xtamuradigan azizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Doda keling. Siz tuzumsiz. Tuzumsiz, yaxshi keldingizmi? Uylatingizmi? Xudoga shukr. Qoyilman. Men sizni ustaligingizni bildim. Kasbingiz usta ekan. Mani kasbimni bilasizmi? Men dallollarning kattasiman. Men sizga sovg'a beradigan odamman, bilsangiz. Men 5 yildan beri sovg'a tarqatyapman hozir. Assalom. Dallollar kichkinasiman. Sabrdan aka, yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum. Otabek Mirzaxonov, yana bir kara qasdingiz. Mening bitta maslahatim bor sizga. Men sizga zo'r narsa taklif qilaman. To'xtatsangiz sizniki. Shular. To'xtatmasangiz men sizga javob bermayman. Uchtasi birda. Sizga nima deysiz? Bilasizmi nima borligini uchtasi birda? Men qarang, bozorga borganmisiz? Bozorda mana qo'l tashlaydi-da. Yoqsa, xo'p deydi, yoqmasa yo'q deydi. Muzlatgich, kir yuvish mashinasi, havo sovutgich, uchta narsa. Bir vardım sizga agar to'xtatsangiz. Bir o'ynab ko'ray. Bir o'ynab ko'rasizmi? Yo'q, bu uchtasi birdalar hozir o'tmaydi ustoz. O'ylab ko'rsangiz bo'lmaydimi? Yo'q, o'ylab ko'ray deyapman. Aka, lekin hozir ustoz qarang, bu yoki shim bitta labsha beraman desiz, mayli deyishlari mumkin. Lekin hozir bu holatda uchtasi birdaga hozir ko'ngil bo'lmasa kerak. Yo'q, labsha desam men bir karobkasini beraman. Men sizga labsha bor orqada, yuring. Men o'ylab ko'rasiz-a? O'ynab ko'ring. Aka, lekin ehtiyot bo'lasiz ustozimizdan, bilasiz-a? Ko'zlarga bugun led qo'ydirganlar. Qattiq aldinglar bugun. Xo'p. Ixtiyoriy 2 dona tugmachani bosing. Marhamat, chiqib ketadigan sovg'amiz 15 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Beshtasi birda chiqib ketdi. Zafarjon, yana bir dona tugmachani bossing-chi. Yigirma million so'mlik voucher ham chiqib ketdi. Keling, keling, Otabek.
Zafarjon aka, shogirdlardan ham bormi? Bor. Nechta shogirdlardan? Imkoniyat zo'r. Toshkentlarda ko'p. Ha, ko'p. Ha, demak katta usta ekansiz-da aka. Bizga gap bo'lishi mumkin emas. 10 million bersam. Bo'pti, yoniga endi shu televizor orqali meni ko'rib turasiz-da, televizor ham beraman. Nima qilamiz aka? Boriga barakami? O'ynab ko'ray. O'ynab ko'ray. Lekin hozir paq-paq etib mashina chiqib ketib qolsa, yana haligi 3 tasi birdalarga qaytamiz-da aka. Shu tarafini ham bir o'ylab ko'ray. Hay. Niyat qil. Yo, yaxshi niyat qilish kerak. Albatta aka, bu yerdan siz mashina yutib ketsangiz, men xursand bo'laman aka. O'ynaysizmi yo? O'ynab ko'ray. Mayli aka, bemalol. Men hozir aralashib bitta skuter qo'shsam ham o'ynaysiz-da. Shu 10 million bitta televizor, bitta skuter qalay bo'ldi? O'ynab ko'ray. Shogirdlarni o'tkazib olay, skuterda bir aylantiringlar. Bo'l, mayli, bir o'ylab ko'rsangiz. O'ylab ko'rsa? O'ynab ko'ray. Bo'l, marhamat, o'ylab ko'ring. Demak, Zafarjon, siz yana bitta raqamni bosing. Ya'ni bitta tugmachani bossangiz, ha. Bitta tugmachani bossangiz, hamkorlar uchun telefon raqamini eslatib o'taman. 78 kodi bilan 113-60-72. Mana shu raqamimiz. 10 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Nechta tugmacha bosasiz? Bilmasam. Ko'z tegmasa, kayfiyatingiz oxirigacha mana shunday yaxshi bo'lsin. Imkoniyatingiz yaxshi. Keling, 2 dona tugmachani bosing. Mana shu 2 ta sovg'ani ham Zafarjon chiqarib yuboryaptilar. Gugurt! Afarin! Havo sovutgich. Gap yo'q. Kelinglar. Nimalar bo'lyapti? Bozor ko'm keldilar. Kattan o'zlarini olib keldim, ustoz, kim yarashmaydiman, marhamat. Bitta kir yuvish mashinasi. Ha, u ham mashina, kir yuvish mashinasi faqat. Hop. Tikuv mashina, ikkita mashina. Tikuv mashinasi, u ham mashina. Faqat tikadigan mashina. Bitta skuter. Skuter, pasti mashina. U ham g'ildiragi bor, benzin quyiladi. Ha? 3 ta narsa aytdim. Ha? Mashinani ko'paytirib yubormadingizmi? Yana shuni xarajat qilib yurishingizga 5 million. Oh, nima deysiz? Bunaqasi bo'lmaydi lekin. O'ylab ko'rishingizga ham vaqt bor. O'ynaylik, ustoz, yana bir. Man rahmimni keltirmang, iltimos. Keyin oxirda rahmim kelib qolmasin-da. Yutsangiz yutib oling, lekin omadingiz bersin. O'ynab ko'ray bir. Zafarjon akam bugun zafar quchadi. Agar rahmimni keltirsangiz, hali yetgan 4-tiga bitta smartfon ham qo'shib qo'yaman. Qo'shib qo'ydi mana, 5-ta bo'ldi. Oho, nimalar deb qo'ydingiz? Valentin televizor ham qo'shdim. Voy, nimalar bo'lyapti meni yoqda? Qo'ydingiz, qo'ysam bo'ladi. Zamikani bo'lyapti bozor ko'rdingiz. Qo'ydingiz. Zamikani bizda boshlandi chog'i. Nima bo'ladi? O'ynab ko'ray. O'ynab ko'rsin. Omborxonadan kalitsizda qolganmi deyman bugun. Hammalar sizni bu yerda tarqatib tashlayapsiz. Yo'q, kalitni o'zingiz bersam ham olmayapti-ku. Ustoz, sovg'alarni qaytarib yuboring. Hozir hayajonda hayollarda ko'tarilib ketdi. Aytganingizdek, zamikani kir yuvish mashinasi dedim. Oh, kir yuvish mashinasi. Tikuv mashina dedim. Tikuv mashinasi. Skuter dedim. Skuter. 5 million dedim. 5 million pul. Smartfon dedim. Smartfon dedingiz. Televizor ham dedim. Televizor ham dedingiz. Ala. O'ynaylik, ustoz. O'ynasizlar. Men o'zi gapirmaydigan qilib qo'ydilar. O'ynashuvchilardan keyin. Muzaffar aka, o'zi har qatta mana mahsulotlar, amat mahsulotlardan ichidan chiqayotgan sovg'alar haqida mana o'tgan safar ham juda ko'pchiligida o'zi siz ham qarab turib sovg'a bobo bo'lib qoldingiz. Sovg'a ko'p tarqatyapsiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Rostdan shuni ichidan chiqyaptimi? Mana sizlarga ham tarqatyapman. Mana qani o'ynayman deganlar bormi shu yerda? Mana men o'zim shu yerdan bir bugun endi Otabek,
Siz jensovet o'tkazsangiz ham yutgansiz ha? Otabek, darotda suv qo'yib yuborasizmi ko'rsataylik? Ha, albatta, albatta bo'ldi. Qani yutaman deganlar bormi shunda? Qani mana o'zim olib kelaman mana. Mana bugun mana bu qani. Mana. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin. Bozori chaqqa. Mana shetni o'zida o'chirib o'ynaydi. Bittadan, bittadan. Muzaffar. Bo'ldi. Top balam boshlandi, o'rtalar. Boshlandi. Ey, bo'ldi, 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 bo'ldi. Hamana, men aytgan narsa orttirasi bor, mashina ichida. Mashina ichida bor? Mashina ichida. Bu hammasi mashina ichida ekan, men o'zim o'ynab qo'yaveraymikin deb o'ydimda. Bu Amat lapshalarining ichida 5 ta Damas avtomashinasi yashiringan, shu bemalol o'chirib, to'g'ridan-to'g'ri bu yerga kelib, knopka bosib o'tirmasdan uyda o'tirib, lapsha ichib Damas yutib olishim mumkin, Zafarjon aka, shunday emas, chiqarmaysiz degan umiddaman. Otabek, mana shu qanaqasi chiqarganini bering bitta odamga. Demak, azizlar, studiyamizga tashrif buyurishgan aynan Amat savdo belgisi mahsulotlarida xarid qilib, stikerni o'chirib, promo kodni 7889 raqamiga yuborgan yurtdoshlarimizdan kelishgan. Demak, ulardan birini taklif etsa mana shu yerga, ular ham elektr choyni ham smartfon yutib olgan ekanlar. Demak, Guljahon Yo'ldoshova Qashqadaryo viloyati Qarshi tumanidan. Shu yerda bilan qarsigilada aymanglar. Bo'shashmang. Keling, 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 keling. Keling. Yana bir karra qarsigilaringiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tomoshabinlar uchun tanishtirsangiz. Keling boshlang. Hozir Guljahon singlimning nomidan keldim. Ha, siz singlingiz nomlaridan keldingiz. Ha, hozir tug'ruqxonada. Ebe, ko'payibdilar. Voo, o'sha ko'payib bo'ldilar. Ha, umri bilan rizqi bilan bergan bo'lsin Guljahon, tabriklaymiz. Eh, zo'r yangilik, zo'r yangilik. Iltimos qildim, meni nomimdan boring, olib keling deb shunga keldim. Afarin, afarin, afarin. Bizni saxiy xomiyimiz mash sog'ingizga qo'shib, Guljahon uchun yana bir sovg'a berishlari ham mumkin. Lekin hozir siz nima yutib olganlarini eshitdingiz-a? Demak, elektr choyning bilan smartfon yutib olgan edilar. O'zi nima olgan edilar, so'ramaysizmi Guljahondan? Yog' olganlar. Ana, yog' olib. Demak, aksariyat ishtirokchilarimiz aynan yog' xarid qilib chiqishyapti, lekin esingizdan chiqmasin, nafaqat yog' balki makro mahsulotlar, tez pishadigan lapshalarimiz bor. Amat mahsulotlari hammasidan albatta imkoniyat bor. Demak, sizni tabriklaymiz. Qiz poshamizdan iltimos qilamiz, o'sha yerdan bitta smartfon hamda bitta elektr choyni olib bersalar. Qarsigilaymanglar. Hammani ko'z oldida shuni topshiraylik. Ko'pchilik aytibdiki, ha, etishyapti, lekin ariq o'tirganiga kuzatar. Yo'q, tashqarida topshirilyapti. Lekin biz hammani ko'z oldida yana bir kirib topshirsak, qabul qilib olasiz. Guljahonga albatta yetkazib qo'yasiz. Demak, mana bu smartfon, bu elektr choyni. Qarsigilaymanglar. Rahmat. Men boya aytib o'tdim, aydan 2 ta televizor hamda elektr choyni yutib olgan yurtdoshimiz studiyamizga tashrif buyurganlar deb. Shuhrat Axriyev, shu yerdamilar? Keling aka, qarshi kelaveringlar. Keling, keling, keling. Biz o'tgan ko'rsatuvda qo'ng'iroq qilganimizda bo'ladigan ish, assalomu alaykum. Ishonishmagan odamlar, mana Shuhrat aka yaxshi keldilar. Xush kelibsiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Ha, bemalol gapiring mana shu. Ko'rsatuv ishtirokchilari, men Omad savdo belgisidan yog' va pechenyalar xarid qiluvdim. Shundan 2 ta televizor va 1 ta tifal yutib oldim. Hop, endi bitta o'zingiz xarid qildingizmi yo mahalla bilanmi? O'zim xarid qildim. Bitta o'zingiz. Bitta o'zim xarid qiluvdim. Yo, har xil raqamdan chiqdi-yu. Yo, uyda hamma telefonni yig'ib olib turib yuborasiz. Ha, shunaqa deydi-da. Demak, oila a'zolarimizdan iborat. Telefoningizdan beringlar, deysiz, hamma telefondan bitta-bittadan yuboringiz. Qo'yilma. Agar sir bo'lmasa, nechtadan oluvdingiz? Bir blok yog' oluvdim, keyin ko'proq pechenni va vaflilar oluvdim. Demak, sizga 2 ta televizor hamda 1 ta elektr choyni chiqdi. Shunday shu. Televizoringiz narida turibdi. Chiqib ketayotganingiz, albatta televizorni sizga beramiz. Buni gap so'z bo'lishi mumkin emas. Elektr choyni xoz berib olishimiz mumkin. Yo, hammasini bitta qilib ketasizmi? Hammasini bitta qilib. Ayo, hozir buni issiqda olib turing. Mahsulotga, sifatiga ozgina baho bersangiz, faqat to'g'risini ayting. Sifati yaxshi ekan. Men Omad yog'lariga baliq mahsulotlarini pishirib ko'rdim. Amat, juda shirin chiqdi.
balo pishirsa zo'r ekan. Yo'q, qaysi paxta yog'iga pishirdingizmi yo? Yo'q, simichka yog'ida. Ye, qo'yilma. Gap bo'lishi mumkin emas. Mazasi ham zo'r. Mazasi ham yaxshi, shirin. Balig' o'zi zo'r bo'lsa kerak edi, yog' emas. Yo'q, balig'. A yo'q zo'r bo'lganiga balig' ham zo'r bo'ladi deding. Joning sog' bo'lsin, aka. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Elektr choyni ikkita televizoringizni albatta sizga beramiz. Tashqarda. Rahmat. Xo'p, azizlar, dasturimiz davom etadi. Zafar aka zerikib qolmadingizmi? Yo'q, yo'q, bemalol. Bizda qo'ng'iroq bor ekan. Shunday Qashqadaryo viloyatiga bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek, familiya Mirzabekov. Yaxshimisiz, Muzaffar aka, zo'rmisiz? Rahmat. Siz Amat savdo belgisidan mahsulot xarid qilgan ekansiz. Ha, Amat savdo belgisidan mahsulot xarid qilib, nima, sekirni yubordik. Xo'p, nima, qanaqa ismingiz keldi sizga? Nima yutib oldingiz degan? Menga endi men juda ko'p Amat savdo belgisidan nima, sekirlarni o'chirib yuboraman. Ha, menga kifol choynak bir 3 martalar keldi. Keyin dazmol keldi, 3 marta smartfon keldi. Nechta smartfon? 3ta smartfon, 3ta telefon, bitta dazmol. Jami 7ta sovg'a yetib oldingiz deb keldi-da. Xo'sh, xo'sh, keyin yana televizor, chang yutgich degan narsalar kelib qoldi, hali esimiz. Yo, hali yuborishda davom etyapmiz. Ha, demak, ular yo'lda ekan. Ular ham keyin yetib olishadi sizga. Shunday, shunday. Nasib qani ularda ham endi Onyx'ga qarab harakat qilyapmiz, nasib bo'lsa. Baraka topi. Endi sizga yana bir savol. Uni donalab xarid qildingizmi yoki qutilab oldingizmi? Yo, biz nima oilamizga ishlatish uchun boyagi lapshalardan, keyin yog'lardan karobka xarid qilamiz, keyin yosh bola chiqamiz bor. Undan pechenye xarid qilamiz. Doimiy shu nimaga, boraga-barakaga yuboryapmiz. Tushunarli. Demak, haligi ovqat qilmasdan lapsha yeyamizdek maza qilib. Ha, lafshalayam shu vaqt-vaqt. Joni sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Rahmat kattakon. Xudo xolasa, omad kulib oqsa sizni shu yerga taklif etamiz. Nasib bo'lsa endi shunga harakat qilamiz biz ham. Albatta, ishtirok sifatida taklif etamiz. O'zingizni bo'lsa kelasi haftaga mehmon sifatida taklif etamiz. Kelib, mana shu yerda o'z jonli efirni ko'rishingiz mumkin. Nasib bo'lsa. Aytgancha, menga qara, yutgan narsalaringizni olib ketishingiz kerak-ku. 3ta 9ta ungacha yana ko'payib qolar, 10-12ta bo'lib. Biz o'sha Qashqadaryodan, Qashqadaryo viloyati Qamash tumani, o'sha Shakar qishlog'idanmiz. Shakar qishlog'idan. Shakar qishlog'idan, ha. Joni sog' bo'lsin, rahmat kattakon. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Qarang. Okamlarni maqtab turdik, bular 3ta elektr choyni, 3ta smartfon, 3ta dazmoldilar. Demak, keyingi haftagacha yana 3ta nimadir televizor ulbulasi chiqib qolishi mumkin. Inshaalloh qadar qilib. Yig'ilib, qoyilma. Haligi zo'r voqea eski kelib qoldi. Shuni aytib bersam, menimcha aynan mana shu tez pishadigan lapsha bilan bog'liq voqea. Mana shu tez pishadigan lapsha bilan bog'liq voqea. Demak, bundan 23 yil oldin ustoz, Alloh rahmat qilsin, O'zbekistonga xizmat ko'rsatgan siz Obtakam Asomov, men O'tkir aka Muhammad Xo'jayev chet el safariga bordik, Tailandga. Toshkentdan ketayotganda mana shunaqa tez tayyorlanadigan lapshadan olib oldik. Bir 40ta oldik. Va endi bordik, u yerda hali oshxonalar unaqa rivojlanib ketmagan edi. Borishimiz bilan bitta temir idish olib oldim men. Har kuni 3ta lapshani solaman. Obtakam shundan chiqyaptimi? Ha, aytgancha Niginaxon, keyingi safar bu safar ham 5 minutga yo'q bo'lsa, oldinroqdan aytingiz, men xabardor bo'lib turay. Biz ichkarida o'chiryapmiz-da stiker. Shakar qishlog'idan bitta qarindoshim qildimi? Hozir yana qarindoshlarga yuboryapmiz-da. Xullas, har kuni 3ta haligi tez tarqalgan lapshadan nechta chiqibdi hozir shakar qishloqqa? 9ta. Qarab turasiz, ertaga bozdan bittasi 27ta chiqdi deb keladi.
Aynan har kuni 3-3 ta tayyorlayman, 3 ta solaman, ustiga qasta o'rab qo'yaman. Rahmatli olib kelgan. Bugun nima ovqat qilding deb qo'yadi. Osh deb qo'yaman. Ertasiga bugun nima ovqat qilding? Qozonkob deb qo'yaman. O'zi lapsha, ustiga qasta o'ralgan. O'shancha hozir lapsha deganga mana shu voqea esga tushib qoldi. Lekin o'sha 40 tani olib ketdik. Bizga 10 kunga yetdi 40 ta maza qilib taomlandik. Demak, siz ham aynan lapsha yeb turganingizda biz qo'ng'iroq qildingiz. Ustiga qazib-bazda to'raganmidingiz? Siz ham osh deb. Yo'q, ovqatni go'shidan olib so'gandim. Hey! Bitta tugmacha bosing, keyin sizga zo'r savol beraman. Faqat to'g'risini aytasiz. O'sha kuni ovqat yemaganingizga yangam jahllar chiqmadimi? Ya buni eshitib qursam bo'lib qoldi. Ha, endi shundoq kapkiri ko'tar. Adasi nohotki meni pishirgan taomingizga yoqmadi turgan paytlarda qo'ng'iroq bo'ldi. Dedingiz. Qo'ng'iroq qilmayapdim. Bu menga o'taradi sizga. Marhamat. Uchtasi birda chiqib ketdi mana shu texnika. Endi niyat qilaylik, keyingi safar lashib turganingizda damas yutib olgan bo'ling. O'shada o'zida SMS kela, chunki damas bor, 20 ta damas bor. Ha, 20 ta damas bor. Yutib olishingiz mumkin, uni kemasdan turib yutib olishingiz mumkin. Imkoniyatingiz sizni juda ham shakar. Yana bitta tugmacha. Mana shu sovg'a ham chiqib ketadi. Planshet, ofarin. Endi hayajonli daqiqalar. Ortiqcha gapirmasdan biz o'yinni davom ettiramiz. Kelinglar, kelinglar. Ha, Otabek, siz chiqyapsizmi? Men chiqqani oxirgi paytlar haligi nima deydi? Yuragim ham dosh bermay qolyapti. Zafar akam aprikotdan beryaptimi? Yo'q, mani yuragim dosh beryapti. Ha, endi sizni yuragingiz o'sha dosh berib, bunaqa narsalarga. Rahmat. Hozir ketishingiz yaxshi. Lekin faqat hammasi sizniki emas, tushunish bor. Bitta sizniki. Qaysi birligini? Bilmaymiz. Xudo biladi. Chanchin, men aytgan sovg'alarga ham sal ahamiyat berib qo'ying. Voy voy, bundan ham qolib ketdim men bo'lib qolmasin-da. Faqat ko'p narsa sovg'alarni berib yubormang. O'tgan safarcha ko'p narsalar. Ha, sen taklif berma. Bo'ldi, xolos. Men agar yaxshi taklif bo'lsa qo'llab turaman. Ha, qani, yaxshi taklif bera olamanmi yo'q bir kun? Qani, qani. Dangalini aytaman, keling Zafarjon aka, qani qo'lni bering aka. Xolos. Bitta narsada bu ustoz men yaxshi ko'raman ustoz. Hey, hey bola. Yo'q, siz haqingizda emas. Qayerdan sizlar? Yo'q, shuni gaplashmoqchimiz, xolos. Men zo'r narsa bilan 15 million so'm pul taklif qilaman. Kishi bilgan sir sirmas. Kishi bilgan sir sirmas. Siz shuda turib turing, to'xta kel, iltimos joyingizni to'xtab turing. Bitta skuter beraman. 15 millionni olasiz, skuterga shunday qo'yasiz. Menga qarab. Nima deysiz? Keyin yana qaytib kelasiz. Bo'ldi, 2 yashik lapshasi ham bor. Uzr kine. Sezonda kerak bo'ladi. Sezonda ustachilik. Nima deysiz aka? O'ynab ko'ray. Ya Zafar joyiga olib kelib qo'y. Mana o'zlarini qayerdan olgan bo'lsa, o'sha yerga olib kelib qo'ydim, marhamat ustoz. Men qo'ndiramadi. O'zi hech qo'ndirmagan bilan. Zo'r narsani men aytaydi. Siz quloq solib turing. Faqat ehtiyot bo'ling, ehtiyot. Savlab ham turing. Men ko'p narsa aytaman. Hop. Bitta televizor hisoblab turing. Bitta kir yuvish mashinasi. Hop. Skuter bitta. Uchta bo'ldi. Hop. Smartfon. Ustoz, ustoz, ustoz. Notebook 5ta bo'ldi. To'g'rimi adashib ketdim? Ko'p narsa beryapti. To'xtang, bitta bossinlar. 5ta bo'ldi. Bitta planshet 6ta bo'ldi. Ey. Hat birinchi aytganlaringiz sizdan chiqib qoldi, to'g'rimi? Savol boshingizdan. Men qarang, 5 million so'm ham qo'shib beraman. 7ta bo'ldi ana. Omborxonani kaltir otaqonda qolib ketdi bugun. Mendan nima ketdi? To'xtab turing. Yetti narsa aytdim. To'xtab turing. To'xtang, iltimos to'xtang, bo'lmasa yuragim to'xtab qoladi.
Zafarjon aka bitta bosib ko'ring. Mayli. Keyin gaplashaylik. Ha? Zafar aka keling. Jo, vohmanglar, shashtinglar boshqacha edi-ku. Bizni hozir ko'proq ishlashga majbur qilyapti Zafarjon aka. Shu yerda turamiz ustoz, ketmasdan. Biz ham bo'shashib qolaylikmi? Xo'p. Bizda 9 ta sovg'amiz qopti. Bir dona tugbachan bo'lsin, 8 ta qolsin. Mana shu sovg'a chiqib ketyapti. Qani? Onyx chiqib ketdi. Ha, to'xtaga tez yordam chaqiraymi? Sarvar Damas bilan Labo. Damas Labo hali 3 bilasan bu. 7 ta narsani berib qo'yman men artiga. Ey, sal qoldi hozir. Nima qilamiz Zafarjonga? Gaplashamizmi yo o'ynaymizmi? Bizni ham sal ovozimiz chiqadigan payt keldi-da. Men qara, otabek bu yigit o'ynagani kelgan. Qo'yvar o'ynasin. To'xtab turing. Yo, o'ynasin. Bir gaplashing. Bir taklif bermoqchiman akajon. Sababi hozir har bitta knopkadan keyin bu yog'iga vaziyat yetganimiz. 7 ta taklifga ko'nmagan, seni bitta gapingga ko'nadim. Yo, endi u taklif katta kichiligiga ham bog'liq-ku, to'g'rimi? Balki 12 chiqib ketdi, balki ishimiz bitib qolar savdamiz. Bo'ladi, aka, kelishamizmi bu narsa aytaymi? Ha, aytib ko'ring. Ya, qiyin masala ya qizim. Ha. 10 million. Ya. Bitta skuter. 10 million nima degan narsa? Men aytganlarning ichida. Bitta televizor. Ya, 10 million, bitta skuter, bitta televizor. Yo, yana bitta boshi o'ynasin. 10 million. O'ynasin. Bitta skuter, bitta televizor. Zafarjon aka. Yo, o'ynasin. Kela, hali lapshadan qaytargandek qaytarsangiz, hozir ruxsat bor, lekin. O'ynagani kelgan odam o'ynasin. Aka, ko'zlarimga qarang, Zafarjon aka. Ey, mashinada turib turaylik, mashinada turib turaylik, to'g'ri. Chiqib ketmaylik, shu yerda. Davom etamiz. Qanday o'tirib turibman? Ixtiyoriy bitta tugmacha. Men yaxshi taklif berdim, lekin qara, ey, mayli. Avvalo damaz yutinglar. Mana shu sovg'a chiqib ketadi. million so'mlik voucher. Ustoz siz turib yana bularni ovozga keltirsangiz boshlar. Mayli. Yana bitta tugmacha Zafar aka. Zafar aka, nobodi vaziyat qiyinlashsa, bu yoqda mana shu yerda mana aka. Menga qarab turib bunday qilasiz, yugurib boraman aka. Takliflar tayyor. Marhamat, bir dona tugmacha. Ani. Rosa odamni qiynaydi shu. Damas chiqib ketdi. Labo 30 million so'mli voucher iPhone 15 Tropic Tour sayohati 5 million so'mli voucher hamda kir yuvish mashinasi bor. Qarashingizni kutmadim, o'zim kelaverdim aka. Ha, men jim turayman. Bu man har doim. Ha, bo'ldi. Bo'lsa. Ha? Taklif berdingizmi? Yo, o'ylaylar. Agar xohlasangiz, men taklif berishim mumkin. Yo'ldan qaytarmayman. Men taklif beraman. Taklif beraman. Bering, Otabek. Bozor-ku bu, to'g'rimi? Boriga baraka. Hop. Bitta 5 million. Bitta skuter. Bo'ldi. Skuter orqasida bag'azi bor. Shunga 5 million qo'yib ketsa bo'ladi. Ha, shunaqa. Nima deysiz akaja? Bo'ldi. Yo, mana qo'shing deganlar. Men 7 narsa aytganda nega olib tashlang demadi? Bo'ldi mana, bitta smartfon o'zi yaxshi ko'radigan lapshadan bir karobka lapshayam mana. Ya, shashmay tur ya. Yaxshi o'ynar ekan-da bu yigit. Endi hozir gaplashaylik. Men buni qo'yinchilik ko'rmaganman. Qoldi o'zi. Yo, buni qo'yinchilik. To'xtab turing. Aka, vaziyat borgan sari og'irlashyapti. Men siz 15 milliondan boshlaganman shu taklifimni. Ikkita knopka bossangiz, mana 5 million to'g'risida gaplashib turibmiz. Hozir yana bitta bo'lsa, ana uchtasi birdalarga qaytamizda ko'rsatuvdi boshidagi, bori. Men bor narsani aytyapman, aka. Hech qayerga qaytmayman men. Bilaman-ku sizni hozir. O'sha
Onaxon mikrofon, mikrofon qan hozir, hozir onajon, hozir. Uzr, Zafarjon aka. Nima deyapsiz onajon? Ayting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima qilamiz onajon? Yomon taklif berdimmi hozir? Aytingchi. Yaxshimi? Bitta planshet qo'shib bering, noutbukmi? Student qizi bor. Noutbukmi, planshet? Qizi bor, student. Oy. Voy. Haligi 7 ta taklifimizga qo'yapsiz. Guvohligingizda qancha narsa aytdim, ha? Mana, endi o'ynay mana. Nima qilamiz? 5 million bitta skuter. Smartfon, bir karobka lapshasi. Ya bitta planshet. Otabek. Bitta planshet qo'shing. Student qizi bor-da. Yo'q, qo'shmasam yana ijasi yo'q. Skeletda hech narsa yo'q. Qo'shing, qo'shing To'xtamurod aka. Qo'shing student qizlarga. Va studentlarga yordam qilish. Xohlasangiz shu kelgan joydan davom etib ketishingiz ham mumkin. Hozir meni tortyapsiz. Qo'shing, qo'shing. Man, davom etmayman. Bu yigitni o'ynaganini tomosha qilmoqchiman. Shuni playni bosasiz, kelgan joydan davom etasiz. Man tomoshabinman hozir. Men sizni deyolmayman. Men shunchaki sizni vijdoningizga bir nazar solmoqchi edim. Skuterni orqasidagi narsani ham qo'yaman menga hozir. 5 million pul, skuter, smartfon, bir karobka lapshasi bilan dedik. Bitta plansheti bilan. Lapshasi bu yo'q. Otabek. Men studentlarga qarashdim. Yelkam ko'kartib o'rib, yo'q bilan shu. Zafar boshini etdi, o'tirganlar rasmiy dedi. Bo'l, bo'l, bir mana. Kelishtiram hozir. Hozir, hozir. Studentlarga. Iltimos, men hozir Toshkent bilan gaplashdim. Hammasi yaxshi. Shoshmanglar. Otabek. Bira qilamiz, qarang onajon. 5 million skuter, smartfonni olamiz, planshet bir karobka lapshasi bilan. Planshet qo'shiladi shunda. Ha, telefon. Telefon o'rniga-da. 5 million skuter, planshet, bir karobka lapshasi bilan amatlar. Bitta telefon. Bitta telefon. Bitta birovni qo'lini so'rash ustasida. Endi ishlansaga ko'nmagan odam bilan gaplashish kerak. Ke. Zo'r maslahat beraymi? O'ynay. Pishmadimi? Zafar aka, men 15 milliondan boshlaganman chetda, lekin aytib qo'y. To'g'rimi? Mana shuncha odam o'tiribdi, 15 milliondan boshlab kelyapti. Mayli, mayli, o'yin sizniki. Ixtiyor. Xo'p. Bizda kiruvchi mashinasi 5 million so'mlik voucher, tropik tur sayohat, iPhone 15 30 million so'mlik voucher hamda Labo avtomobilimiz bor. Davom etamizmi? Davom etamiz. Demak, tur 6 ta sovg'amiz qopti. Xo'p. Mayda sovg'alarni berib yuborar ekanmiz. Ya'ni mayda yutgan yurtdoshlarimiz bor. Demak, 3 ta elektr choynak, smartfon, dazmol yutgan yurtdoshimiz shu yerdalar. Ishonqulov Yaxshiboy. Keling. 3 ta elektr choynak, smartfon, dazmol yutganlar. Ha, yana Nargizaxon Shodmonova borlar. Ular ham elektr choynak yutganlar, agar shu yerda bo'lsalar. Vomila. Yo'q ekanlar ular, kelmabdilar. Xo'p. Yana bir yurtdoshimiz borlar. Ustoz, akajon Yaxshiboy aka, assalomu alaykum. Mayli, bitta savol bersam, juda bir ko'p sovg'a yutibsizda. Akrom va Ezozxon. Ikkita elektr choynak yutgan ekanlar shu yerdami-la? Mikrofon qayerda? Ezoz. Ezozxon Akromov. Ha, o'g'illari kelyaptilar. Ha, shuni to'g'irlab qo'yinglar deb hurmatli qarilar, iltimos sizlarda. Qiynamas sizlarda. Ha? Nima? Bitta dazmon. 5 ta narsa yutdi. 5 ta narsa. Bitta o'zga. Rostdan ham yaxshi ekansiz. Gap yo'q, nimadan chiqdi, qaysi mahsulotdan? To'g'risini aytadigan bo'lsam, akam o'ynaydi. Ha, bu ishlar bo'yicha o'sha brat shug'ullanadi. Sen o'z ishlar bilan. Avvalam shu yerda yurganim uchun iltimosimiz bor, keldik. Lekin Yaxshiboy aka, bitta narsani eslatib o'tamiz. Amat yo'llarini ichida ham 5 ta damas. 20 ta damas. O'zimni 5 ta deb hali o'zim yutadiganlarni aytvoribman. Umumiy 20 ta. Pechenniylar, lapshalar, xullas, hamma yo'q sovg'a salomga to'la. Davom etamiz. Yaxshimisiz? Nima, yaxshimi? Assalomlar ham. Yaxshi, ha, bo'l, bo'l, bo'l. Muzaffar aka, uzr, men sizga aytaman. O'tgan safar Niginani o'rniga qoladim, bu safar Muzaffar aka o'rniga qoladim. Otabek. Bularning oilalari mutaxassis. Ha, ha. Otabek. Stiker o'chish. Bularning omadi nimadaligini bilasanmi? Nimada?
Şu amat yağı ki peçini batırıyor otken ege. Haa. Şu anda köpçük yaptı ya sağa. Tanıştırsayız. Sağ olun ki. Ben Farğona'dan. Üdeyle şu masrulatlardan işletişken yağ, Rolton. Şimdi yaşlı üdeyle ge. Alın hansımlarını mı? Ezozxon. Ezozxon abi, sağ olun, selamet olun. Sizge selam, oğlunuz benim yanımda türüptü. Hemen yakışı, yanında kızlar yoktu. Hemen çötki. Tabrikliyimiz. Smartfon bana şu iyi gitti ki. Smartfon, bir oğlum benim. Bizde zavutta bile var, benim oğlu uçur orası. Farvanada boğa mahsulatla. Aha, kop. Kop mu? Mahsulatla yakışı. Ha, kop olsun, harit kılıç gereği. Yok, katı varış gereği. Tabrikliyimiz. Tabrikliyimiz, rahmet, rahmet. Bana hazır ki, yani ahirge malumatları göre. Üçte elektromobil ham koyulubdi. Aferin. Bunun için ise yurttaşlarımız ki en yakın yardımcı bu elbette dokan egeleri bo'ladi. Hamkori qilishyapti bo'lsangiz, hurmatli tadbirkorlar, do'konchilar, ulgurji savdosi bilan shug'ullanadiganlar 78 kodi bilan 113 60 72 raqamiga qo'ng'iroq qiling, call centerga bog'laning, mahsulotlarni olib keling, do'koningizda soting, yurttaşlarımızı xursand qiling. Ular 20 ta Damas yoki 3 ta elektromobildan birini yutib olasizlar. Biz esa albatta buni joyiga borib, xudo xolasa, tinchlik xotirjamlik bo'lib tursa, o'zimiz kaltani shunaqa qilib topshiramiz, xudo xolasa. Bitta tugmachani bosing, bitta sovg'amiz chiqib ketsin. Nigiraxon, marhamat, mana shu sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. iPhone 15 chiqib ketdi. Yana bitta tugmacha. To'rtta sovg'a qolsin. Marhamat, Nigiraxon. Labo chiqib ketdi. Chaqiraymi dallollarni yo davom etamizmi? Mayli. Nima mayli? Chaqiraymi? Ustoz keling, keling. Ustoz Otabek, kelinglar. Biz kelyapmiz qolmikmi? Ha, endi bering sovg'alardan. Endi biz gapiradigan paytlar keldi ustoz. Zafar aka, gap bo'lishi mumkin emas. 4 ta sovg'a qopti. Ustoz siz. Yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin buyurgani degan gap bor. Albatta, albatta. Baribir pasaytirib yubormayman. 2 ta sovg'a beraman zo'ridan. Nechta? 2 ta. Qani? Bitta kir yuvish mashinasini beraman. Bitti 5 milyon benim. Baraka. Yeah. Kele kele kele. Kursa amore git attı. Da baraka ben de alamiz var mı? Daki da şunca nerede verdim beni. Bir dingilmedi usta. Bitti ki. Ne koşu verardım çünkü. Bir mertte yok diken izle hiç olmazsa şu an. Bir yani. Hiç olmazsa beni yapmam yerde kop gitmezsin. Bir yaşın lapşa minden bu mesela. Hakan şakırtla gibi verir. Yaşı istiyor dedi. Yaşı istiyor şimdi. Stikirini uçurup şakırtla gibi verirler. Stikirini fakat o yüzden uçurun yani gelin. Tabrikliyimiz, tabrikliyimiz. Zafarcan, oyun yakını gitti. Ustaz taklif kılgın soğanı aldıyız, toktadı. Ahırda basamandaki tümeçeğine kaysiydi? Yo, tahminen basatımız. Kaysi. Bas koyun. Ben şu soğuğa, ahırda sizinki böler idi. Eğer siz, ustaz taklif kılgın soğuğa nam egen izde. Ha, hey. Hop. Siz hazır... Daha kop koy, iyi. Ana. Korumayın. O şatta korum attım. Korum yaptım. Hop, iki de tükmeçene basas, iki de sovga çıkıp gitsin. Nigira Hanım, ben şu sovgalar çıkıp getirdi, devam etkenimizde. 5 milyon sumlik voucher çıkıp getirdi. Tropik tur sayohat çıkıp getirdi. 30 milyon sumlik voucher hamda kirish mashinasi qolardi. Azizlar, ishtirokchimiz Zafarjon akam,
tashrif buyurdilar, ishtirok etdilar Samarqand viloyati Narpaydan. Ustoz, bu yoqqa keling. Nima qildingiz endi? Nima qildingiz endi? Albatta bir hayotda qilgan ishlarga javob beradimi yo'qmi? Yo'q. Kirib yotgan mashina bilan 5 million. 5 million beruvdim. Ha. Naq hisoblasangiz 10 million bo'lar borana, to'g'rimi? Nimalar qilib qo'ydingiz? Yana yo'q, lapsha yaxshi ketdi. To'xtang-ta, vafli yeb turishlarni qarang. Lapsha mi, vafli mi? Ha, lapsha. Vaflini lapsha yo'q, botirib yotdi. Hozirli shakar qishloqdagi akadan keyin ertalabga yog' ichyapmiz. Ustoz. Nimalar qilib qo'ydingiz? Nima bo'ldi? Aka. Bitta men ko'rib olaman, sezyapman-da. Siz zo'r maslahat bering, endi men maslahat beradigan yoshda emasman, lekin tez qoching bu yerdan. Yo'g'e. O'ta tez qoching. Men qochadigan chekamman. Ha, juda siz qochadigan ish bo'lgan bu yerda hozir. Bir 5 sekundlardan keyin Zafar aka o'zlari qulab yetib oladilar. O, savatdagi olmalar bir donasini ham so'ramang, tushundingizmi? Bir donasini ham. Xo'p. Hozir uchlar mana shunaqa qarab o'tiraverasizlar. Ey, ustoz, akajon. Bu yoqqa bormang. Nega? Kasbi gali. Bu yoqqa bormang, otaga ochib keting. Bu yoqqa qoching, orqadan qoching. Otam shunda yosh o'tganiga qaqa qochishni ham bilmay qoladi. Agar siz oxirgacha kelganingizda bugun o'yinimizda mana shu sovg'ani egasi bo'lasizlar. 30 million so'mlik voucher. Bu yerda esa kirish mashinasi qolardi. Juda ham omadli inson ekansiz. Sovg'alarim bor bo'lsin. Yaxshilikka ishlating, yaxshilikka xizmat qilsin sovg'alaringiz. Yaqin insonlaringizga salom tabrigingiz bo'lsa, faqat tez-tez yuborishingiz mumkin. Mana shu yerda kameramiz bor. Marhamat. Avvalambor O'zbekiston yurtimizni Ro'zay Ramazon oylari muborak bo'lsin. Har bitta o'zbek xonadoniga Samarqand viloyati Narpay tumani 1-sonli kasb-hunar maktabining barcha ishchilariga, xodimlariga tabrik yo'llayman. Qolaversa, qishloqdagi onam, otam meni ko'rib o'tiribdi. O'shalarga salom yo'llayman. Vaqtimga sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Bugun jiyanchamning tug'ilgan kuni ekan. O'sha jiyanchamni tabriklayman. Otasini, onasini vaqtiga sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Sizlarni ham ishlaringizga omad, hamisha yaxshi kunlarda uchrash nasib etsin. Sog' bo'ling Zafarjon aka, rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Salomingizda. Oqshomi jonli efirda boriga baraka telishovi bo'lib o'tadi. O'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilish stikerini o'chirib promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Demak, agar Omad klub bog'chasini taklif etamiz o'yinga, Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz, azizlar 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Yana bir narsa aytib o'taman, ko'rsatuvni boshidan beri agar siz bir kunlik internet paket xarid qilgan bo'lsangiz, dasturimizning yakunida raqam aniqlaymiz, omadli yurtdoshimizga biz smartfon sovg'a qilamiz. Demak, suyunchi haqida biz gapirgan edik, xabaringiz bo'lsa kerak, aynan do'konchilarga. Mana bu yerda suyunchi degan joyi bor. Aynan u do'konchilar uchun, agar siz stikerni o'chirib, promo kod 7889 raqamiga yuborsangiz, stikerni tashlab yubormang deganmiz. Aynan 1000 ta stiker yig'gan do'konchiga biz bitta smartfon sovg'a qilamiz degan edik. Bu yerda esa bir do'konchimiz kelganlar, 1500 ta stiker yig'gan ekanlar. 2000 ta, oho, 2000 ta qilib qo'yibdilar. Demak, Komolaxon deyishdi. Qanlar? Keling, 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 keling. Qarsi kelaver. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bu yozadigan daftarmi? Yozadigan daftarga bog'liq. Bizlar ustimizdan yozmoqchimisiz? Ha, yo'q. Bolalarim yopishtirib berishdi. Ichidan olsam bo'ladi? Bemalol. Bu shunchaki daftar emas, azizlar, bu aynan mana shu daftarni to'ldirib suyunchi, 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 suyunchi bo'yotibdi.
2000 ta. To'g'rimi? Qarang, hamma yo suyunchi bo'yotibdi. Voy, bu mana suyunchilar bir-biriga yopishib ham ketib qopti. Suyunchi bo'lib. Mana biz sizga va'da bergan edik. Aynan smartfon sovg'a qilamiz deb oldin o'zingiz tanishtirib olsangiz, men Daru Azaykaga o'zining dardini aytib yig'lay dedi, Daru qo'lingizdan olib. Men Zangiota tumanidan komolaman. Toshkent viloyati Zangiota. Toshkent viloyati Zangiota tumanidanman. Amar savdo belgisidan yog' mahsulotlari, pechenye mahsulotlarida oluvdik. O'zim do'konda ishlayman. Do'konchiman. Keyin shuni yig'dik bolalarim bilan o'tirib eshitib qolib. Eshitib qolib yig'dik. Endi sizga savol, o'sha do'konda ekansiz, mahsulotlar qalay ketyapti? Mahsulotlar juda ham yaxshi ketyapti. Mazasiga gap yo'q. O'zimiz ham shu mahsulotlarni ehson sifatida tarqatdik ham, ehson ham qildik. Ofarin. Ofarin. Juda ham zo'r. Aynan sizga smartfonga qo'shib siz uy bekasi bo'lganingiz uchun mana shu chiroyli taom tayyorlaydigan tosterni ham taqdim etamiz sizga. Rahmat. Salomat bo'ling. Hobimiz Amat savdo belgisidan mana shu sovg'alar sizga smartfonga qo'shilib mana shu chiroyli tosterni Viktorga taomlataylik. Rahmat. Qarsiga ilaveringlar. Demak, hurmatli do'konchilar, hurmatli do'konchilar, suyunchi aksiyasida ishtirok eting. 1000 ta stiker yig'ib qo'ysangiz, bitta smartfon sizniki bo'ladi. Tasavvur qiling, mana bular 2000 ta yig'ib qo'yibdilar. Ofarin. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Demak, mahsulotni xarid qilgandan so'ng yuqorida aytib o'tganimizdek, boya Zafarjon bilan o'yinimiz paytida ham gaplashdik. Aynan 20 tada emas, 3 ta elektromobildan birining egasi bo'lishingiz ham mumkin. Kichik-kichik sovg'alarni yutib olgan yurtdoshimiz bilan hozir bog'lanibmiz. Gaplashsak. Assalomu alaykum. Alo! Ishtiyapman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Zo'rtava telekanali. Boriga baraka teleshousi. Ismim Zafarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak, ismingiz? Men Qo'qon shahridanman. Ismingiz? Ko'chalarda. Haydovchi. Siz call centerga qo'ng'iroq qilgan ekansiz, a? Ha, ha, qilyotdik men Zafarbek. Nima degan SMS keldi sizga? SMS shunaqa elektrochaynak deyishdi ikkita nimasiga. Ha. 5ta jo'natdik. Hop. 5ta jo'natganingizda qandoshlari bilan bozorga chiqib, bozordan oldik. Hop. Bo'lishib, hammamiz o'zimiz jo'natdik-da. Aynan sizni yashaydigan manzilingiz atrofidagi do'konlarda amal savdo belgisi mahsulotlari bormi? Yo'q, biz atrofimizda yo'q. Ana. Amatchilar, eshitinglar a. Mahsulot oradiganlar bormi o'zi? Yo'q, shart emas mo borish. Yo, nimaga? Olishadi, juda yaxshi ekan. Ana. Gap yo'q. Demak, yo'llariga, labshalaridan oldik, yo'llaridan oldik, o'zi biz ham boshladik. Baraka toping. Aynan bizani call center bor-da, raqam 78 kodi bilan 13-60-72. O'sha mahallangizdagi do'konchi kim? G'aybillami? Kim do'konchi? O'shanga aytsangiz bo'lar ekan, shu qo'ng'iroq qilib bir hamkorlik qilsang bo'lar ekan deb. Sababi biz ko'p aytayapmiz, kichkina do'kon oyiga taxminan 10 million so'mlik daromad qilayotgan ekan. Bu juda ham yaxshi. Ya, bizda do'koni yo'q, mahsulotlardan olib iste'mol qilyapmiz-da endi baribir. Ye baraka toping. Aynan o'zingizni ko'rib turibman. Joning sog' bo'lsin. Aynan Qo'qondagi Amas savdo belgisini rasmiy dilerlari bor. Do'konlarga albatta yetkazib berishadi. Rahmat, kattakon salomat bo'ling, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Bizda navbatdagi ishtirokchimiz bor. Ular haqidagi lavhani dastur boshida ko'rdinglar. Demak, men mamnuniyat bilan taklif etaman. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan Shokir va Musharrafxon. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo darajada. Juda ham a'lo bo'lsin kayfiyatlaringiz. Amal savdo belgisidan nima xarid qilgan edingiz? Oxyoq, makaron nimalari, pechenye, vaflilarni xarid qildim. Ha. Siz haqingizda lavha bor, boy ko'rsatuvni boshda taqdim etdik. Shuni yana bir kere taqdim etishimizni so'rashdi. Marhamat, ekranga e'tiboringizni qaratinglar. Men Shokir va Musharraf Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridan keldim. Amat savdo belgisidan oziq-ovqat xarid qildim.
promokodni o'chirib yubordim. Omatim kelib, borgi barak ishtirokchisiga aylandim. Meni taklif qilishdi. Xudo xolasa, yutug'im mashina bo'lishni xohlayman. Siz bilan birga kimlar kelishdi? Oila a'zolarim bilan keldim. Shu ko'rsatuvni ko'rib borib va niyatimga yetib keldim. Birinchi o'tirgan onamni sinilari bu opa. Xolangiz. Ha, xolajon. Bu jiyanim, keyingisi sinim bo'ladilar. Demak, xola poshsham jiyaningiz va singlingizdan keldingiz. Tushunarli. Xo'sh, tasodifiy raqamli generatorni bizga taqdim etsanglar. Mana shu tugmachani siz bosib berishingiz kerak bo'ladi. Keyin ko'rsatuv ishtirokchisini aniqlashimiz uchun marhamat. Ana. Demak, 88 kodi bilan 925 84 88. Qo'ng'iroq qilishguncha sizga o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmacha, 24 ta ketak, 24 ta sovg'a. Nechta ham shuncha ixtiyor tugmachani bosasiz, sovg'alar chiqib ketadi, To'xtamurodga Otabek chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz, o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirigacha kelsangiz, ikkita tugmacha, bittasini tanlaysiz, o'sha tanlagan tugmachadagi sovg'a sizniki bo'ladi. Qiynamasa, omad sizga yor bo'lsin. Rahmat. Musharrafxonni qo'llab turinglar, ayiz tomoshabinlar. Boshlanishiga ixtiyoriy 3 ta tugmacha. Marhamat. Ay, ishlaydi. Shunda bossangiz bo'ldi, ha. Qattiq bossangiz shart emas, buningizni yana qaytib bosib qo'ying. Bo'ldi, ha, ala. Mana shu 3 ta sovg'a chiqib ketadigan. Marhamat. Salfetkadan boshladilar. Televizor. Tropik tur sayohati. Yana 3 ta tugmacha. Demak, 3 ta sovg'a. Nima sovg'alar chiqib ketyapti? iPhone 15. Uchtasi birda. $3,000 so'mlik voucher. Endi bizada bittada salfetka. O'sha bitta chiqib ketganda xursand bo'lasiz. Hamma salfetka bo'lganda chehringiz ochilardi. Hech qanday bo'lishingiz hojati yo'q. Hali 3 ta mashina turibdi, xudo xolasa. $30,000 so'mlik voucherimiz turibdi hali. Sovg'alar zo'ri hali oldinda. Qo'ng'iroq bor ekan, biz gaplashsak. Ishtirokchimiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtava telekanali boriga baraka telishousi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishsak, ismingiz? Men Ruziyeva Nozima, Pastarg'omdan, Juma shahridan. Pastarg'omdan, Juma shahridan. Siz Amat savdo belgisidan nima mahsulot xarid qilgan edingiz? Yog'laridan. Bo'ldimi? Ha, shu yog'laridan olgan edim, da faqat. Nechta qutu? Yog'laridan, yog'laridan. Nechta oluvdingiz? Bittagina moyidan olganman shu yog'idan. Ofarin! Gap bo'lishi mumkin emas. Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz, kelasiz juma oqshomi kelasiz, xudo xolasa. Xo'p, mayli. Rahmat kattakon, rahmat. Shu hamma yutuqlar menimcha yog'ga qo'yilganmi deyman-da, shu hamma ko'rsatuv ko'ratgan yurtdoshlarimiz ko'ratgan yurtdoshlarimiz yog' deb o'ylashyapti-da. Yo, baraka topkurlar, faqat yog'da emas. Hamma mahsulotda bor. Endi omadli insonlar yog' xarid qilganlardan chiqib turibdi-da. Mana labshada bor, yuqorida aytib o'tganingizdek, pechenyeda bor, vaflida bor, hammasida bor. Hammasida bor, baraka topkurlar. Siz mana vafli oldingiz, pechenye oldingiz, makaron oldingiz, to'g'rimi? Ana. Mana kelib turibdilar. Lekin aksariyat ko'pchilik yog'dan chiqqatdi, bilmadim nimaga. Surishtiramiz, buni tegiga yetamiz dedi-yu. Ixtiyor yana 3 ta tugmacha.
Marhamat, Niginaxon. 3 ta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Notebook chiqib ketdi. Ya voh, nima qilasizlar? Keling, ustoz. Chopqalab chiqib kelyapsiz. Kirish mashinasi. Sovg'alar chiqarib yuboringlar. Chiqardingiz. Juda shoshyapsiz. Uyga borishingiz kerak. Chaqirmaysizlar. Bizani hammasini chiqarib yuboring. O'z yaxshi ketyapmiz. Dalolasiz. Havo sovitkich. Zo'r ketyapmiz. Ana. Keling, ustoz. Sizlar zo'r ketsanglar, men zo'r keldim hozir. Ko'rdik. Voya, zo'r kelganingizni. Men sinim. Bilasiz, men sovg'alar e'lon qilishim. Men yaxshi sovg'alar e'lon qilaymi yo sizga qarilmasmi? O'zi nima yutaman deb keluvdingiz, shuni bilib olay oldim. Men niyatim mashina uchish maqsadda keldim. Yaxshi ham samolyot qo'ymaganimiz ha. Bo'pti, mashina bo'lsa mashina deb tikrivish mashinasi beraman. Ha. Tikuv mashinasi beraman. Ikkita. Tez skuter ham beraman. Ana, uchta mashina skuterni motori bor. Undanaki ham. Ey, ey, ey. Hay, hay. Assalomu alaykum, opa, yaxshi keldingizmi? Yomon narsa. Skuter dedingizmi yana? Hozir bundan oldingi skuter yetmadimi sizga? Bu ayol shu har holda. Skuterni qarab qaydinglar bular. Skuter deyishingizni qarang. Keyin sizdan bular mashina yutib kelaman deganda meni mashinalarni aytdilar. Sizga 3 ta mashina berdim. Qani, mashinasi, tikuv mashinasi. 12 suyga loyiqlar bular. 12 suyga chiqarib aldavot. Marg'ilon shahridan. Marg'ilonda mana yaqin yaqingacha. Hali ham qarasam haydajadimi yo'qmi ko'chada? Yo'q. Tashlashdimi? Ha? Bu 100 yil varasam haydaga endi skuter haydamaydimi? Yo'q, qaysiz chip. Mashinami? Mashina. Haydajapti yo'q. Yaxshi narsalar sovg'a taklif. Mashina yutish niyatda keldim. Yaxshi narsalar taklif beri. Ustoz. Qiyin emasmi mashina haydash? Bitta ko'rsatuvga bitta skuter yetadi. Mashina. Mana onsa nagani mashina haydash, mashina olmayin deysam. Opajon o'ynaysizmi? Yo, taklif beraylikmi? Men taklif berdim. Taklif. Bu sovg'a anaqa taklif bilan ish bitmadi-a. Ustoz takliflari bilan. Agar xohlasangiz, men ham taklif berishim mumkin. Bir marta o'ynab ko'raychi? Ha, bo'l, jim turaymi, bo'ldi. Yanaqa hozir sizdan oldin o'ynagan bilan qarindoshmasmisiz? Yo'q. Mabodo. Yuring. Yana shunaqa boshlaydi. Divan keling, shu yerda bo'lib turamiz. Shu yerda bo'lib turamiz, opajon, shu yerda bo'lamiz. Bo'ldi. Marhamat, ustoz. Men mashinaga yaqinroq bo'lib turaveray. Musharrafxon, davom etamiz. Ixtiyoriy yana 2 dona tugmacha. Marhamat. Oydagi cho'chib ketmasam bo'ldi. Yo'q. Qilg'iluvni qilib qo'yib-a. Juda uzoq turadi shu niginaxon mana shu joyda. Damas chiqib ketdi. Labo Onyx'imiz bor hozircha. 20 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Gugurt 2 million so'mlik voucher, smartfon, planshet, kir yuvish mashinasi, skuter 5 million, 10 million, 15 million, 30 million so'mlik voucher, 5tasi birda Labo hamda Onyx avtomobilimiz bor. Ustoz, taklif berasizmi? Taklif olarkanlarmi? O'zlardan ham so'rang-chi. Ya, endi siz taklif bersangiz, olish olmaslik ixtiyorlari o'zlarida. Ha, o'ynasizlar bo'lmasa. Men shunchaki so'rab qo'ydim, boyiga bo'lmasin deb qochishingizga osonroq bo'ldi. Ya, bularni oilaviy ishga aralashmayman men. Ha, bo'ldi. Unda biz davom etamiz. Musharrafxon, yana 2 dona tugmacha. Naki Otabek Mirzaxon'dan ham so'raymiz, taklif beradilarmi yo'qmi? Sovg'aga qarab. Marhamat. Mana shu qizma shu uzoq turib yuragim bir narsa bo'laveribdi. Labo chiqib ketdi. Shu qiz bilsa kerakmi deyman deb uzoq ushlab turadi. Ha, ko'ryapti-ku. Smartfon chiqib ketdi.
qaraylar, suyunchini boytanar varolab odam ko'zi quvnayapti. Qaytgancha hurmatli do'konchilar, suyunchi aksasida ajoyib bir yangilik bor. Demak, agar siz 1000 ta mana shu stikerni yig'sangiz, smartfon taqdim etamiz. 5000 ta yig'sangiz, bitta planshet va 10 000 ta yig'ganga televizor taqdim etiladi. Ha, yo'q-ku. Shuni men olib qo'yib, bo'lmasa kelgan joydan siz davom ettirib ketib qo'ymang. Yo'q, tushmadim. Siz yana buni ko'tarib chiqmayman yig'ganman deb. A? Buni men yig'ganman deb. Yo'q, buni men yig'qanim yo'q. Eng kamida meni jiyanlarim yig'qan bo'lib chiqadi. Yo'q. Yo'q, hadlar qilib omborxonaga qo'yamiz. Ha, albatta. Musharraf opa, taklifga kelodik. Agar ruxsat bersangiz, taklif aytaman. Yaxshi takliflar aytaman. Yaxshi taklif. Menda bir yaxshi taklif bor. Yaxshi taklif bor menda. Reklama emas. Yana reklama. Bu tadbirkorlarga suyunch aksiyasi hozir o'sha daftarda ko'rgan stikerlar yig'adigan suyunch aksiyasida ishtirok etaman degan do'konchilar, aynan siz call centerga murojaat qiling. 78 kodi bilan 113-60-72 telefon raqamimiz. Aynan bog'laning, hamkorlik taklif etiladi. Hamkor bo'lsangiz, amal savdo belgisi mahsulotlarini do'konda sotasiz, suyunch degan aksiyasida ishtirok etib, shunaqa daftarmi, katta obshiy titratdimi to'ldirsangiz, Qarabski daromadga yana qo'shimcha daromad bo'ladi deb u ham. Haliroq o'qib qo'yarman, 4-betiga kelgandim. Taklif bering endi ota. Opajon, taklif juda ham ko'p taklif bergim kelyap. Shuning uchun ko'p taklif beraman. Xo'p, ketdik. Birinchisi smartfon, planshet. Bitta televizor. Birlik kelgan odamlarga o'xshab o'tiribsiz-ku, qani nima berar ekan deb ustoz? Ha. Qarindoshlarga o'xsa. Bitta tikuv mashinasi. Hop. Bu 3 million so'm pulim bor mana. 5 ta narsa etdim. Qalay bo'ldi ustoz? Mabodo haddingizni oshib ketmadingizmi? Yo'q, zo'r sovg'a bo'ldi. Hali ancha barmoqlar. Opajon, nima deysiz? Barmoqlar ancha bosh kerak bo'ldi. Hamma narsa bor ichida adashmasam. Juda ko'p narsalar aytib tashandim. Bosh o'zim ham esimdan chiqib qoldi. 5 ta? 5 ta narsa aytdim. Pullari ham bor ichida. Ko'maydi bab. Opajon, o'ynab ko'raman. Ana, nima dedim? Bir bosib ko'r, men shetda bo'laman bo'lmasam. Sababi shuncha jon kuydirding. Bundan ko'ra mani olib chiqib urganing yaxshi emasmi? Nimaga ustoz? Ya qo'ysangiz-chi ustoz, bir bosib ko'rsinlar. Hozir kelishamiz. Bo'lmasam bitta labshani qaynatib. Ha, men o'zim qaynataman. Qani qani yuring. Meni orqada erkalab otash labshani. Otabek. Jiyanlar daftarroq olib ketdi. Jiyanim daftarroq olib ketdi. Davom etamiz. Musharrafxon, ixtiyoriy 3 ta tugmacha. Yana bitta. 3 ta. Mana shu 3 ta sovg'a chiqib ketyapti. Marhamat. 15 million so'mlik voucher. Yexey. Yiri-yiri qiymatli voucherlar chiqib ketdi. Beshtasi birda. Yexey. Xo'p, gugurt 2 million so'mlik voucher, planshet, tikuv mashinasi, skuter 5 million so'mlik voucher, 30 million so'mlik voucher hamda Onyx avtomobilimiz qoldi. Musharrafxon, chaqiringmi dallollar yo davom etamizmi? Davom etaman. Davom etasiz. Ixtiyoriy 2 dona tugmacha. Tikuv mashinasi chiqib ketdi. Besh million so'mlik voucher chiqdi. Ikki tur, oltita sovg'amiz qoldi. Xo'p, aynan amal savdo belgisi mahsulotda xarid qilib, stikerni yuborib, 7889 raqamiga sovg'alarni xarid yutib olgan yurtdoshlarimiz bor. Mahsulotni ichidan chiqqan sovg'alar. Demak, agar shu yerda bo'lsa, men ular taklif etaman. Omoni Farux, agar shu yerda bo'lsalar kerak. Siz bilan bog'lanuvdik-a biz? Ha?
Keling, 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 keling. Jonibek, menimcha kelmadilar ular Samarqanddan. Jonibek. Jonibek kelmadilar. Isomiddin Usmonov. Keling, Isomiddin aka. Keling, keling, aka. Keling, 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 keling. Imkonqadar borlarini o'qidim men. Siz bilan telefonda bog'langan edik-a. Tomoshabinlarga tanishtirsangiz o'zingizni. Assalomu alaykum. Men Samarqand viloyati Narpay tumanidan. Ismim Omonov Farruh. Shamat mahsulotidan pichini iste'mol qilib, jiyanlarimga pichini olgan ikki qorobka o'shandan chiqib. O'sha bilan shu yerga keldik-da. Ikkita quti pichinidan nima yutdingiz? Smartfon yetib oldik. Bitta smartfon, ikki quti pichinidan bitta smartfon. Men ham qursam, jiyanlarim ham qursam qoldi shu bahonada. Hali telefon o'zlariga, smartfon jiyanlarga pichidi. Shunaqa. Gap bo'lishi mumkin. Endi qarang, pichinidan o'zingiz yeb ko'rasizmi, yemaysizmi? Ko'rdim, pichini yaxshi, juda shirin pichini, yaxshi pichini ekan, sifatli. Kim chiqargan bizni yaxshi pichinlardan ekan. Kim chiqargan bo'lsa ham baraka topsin. Baraka topsin. Ofarin, gap so'z yo'q. Doda, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli qatnashchilar. Men Samarqand viloyati Toyloq tumanida Taraqqiyot mahallasidanman. Amati mahsulotlarni yog'idan oldim, smartfon chiqdi. Sizga ham smartfon chiqdi? Smartfon chiqdi. Ofarin, ikkita smartfon ikkalovlarga bittadan. Nigidaxon, taqdim etsangiz, nima oluvdingiz o'zi? Yo'q. Yo'q. Yo'qda kap ko'p. Marhamat, smartfon sizlarniki, qarshi kelamanglar. Qabul qilib olinglar. Buyursin, buyursin, buyursin. Ha, mana shunaqa gaplar. Davom etamiz. Ixtiyoriy bir dona tugmacha. Mana shu sovg'a ham chiqib ketyapti. Onyx avtomobili chiqib ketdi. Gugurt 2 million so'mlik voucher, planshet, skuter hamda 30 million so'mlik voucherimiz bor. Keling ustoz, keling ustoz. Kevattilar o'zlari. Chopqinlar. Keling. Yashang, sog' bo'ling. Endi bitta taklifim bor. O'ynang. Yo, taklif beraylik unaqa qilmang. O'ynasinlar, nega o'ynaydigan odam? Yo, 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 taklif beraylik. Taklif beraylik, Musharrof. Berib ko'ringchi. Ana, taklif bering dedi. Berib ko'ringchi degani, ko'ramiz degan. Bir aytib ko'ramiz-da. Nima qilib ko'ring? Bir aytib ko'ring bir taklif. Men sovg'a bermayman. Yo, siz ayting, mana mana taklif. Yo'qmi, o'zim aytaman. Ayt. Bu chap tomon bilan turgan biladi. Yo'q, meni gapimga kirmagan odamga yalinuraman men. Yo'q, yo'q, yo'q. Ish qilib uyda tinchlikmi? Alamiz biz olmayapmiz. Ustoz 12 qolganda yalinardingiz? Yo'q. Hozir shu 12 so'niga gugurt chiqib ketganda men taklif beraman. Men taklif beraman turgan bo'lardi hozir. Yo'q, men taklif beraveraman. Yo'q, ustoz sizdan o'tib yaxshi sovg'a aytaman. Xo'p. Bitta kir yuvish mashinasi. Ma'qul. Bitta televizor. Mol. Yana bitta narsa qo'shing. Bitta smartfon ham qo'shdi mana. Yo, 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 yo'q. Bunaqasi bo'lmagan. To'g'rimi? Ustoz, nega xafa bo'lmayman? Bunaqa taklif bera olmasdingiz. Bunaqa taklif bera olmasdingiz. Ertaga ishga kelishing bilasanmi? Men ishga kelmasam ham mayli, ustoz. Kelmasang, qoch chiq. O'ylab ko'ring. Bo'ldi. Meni taklifim. Yur, arizang yoz. Qaytarib yuboring, gapingizni. Ha, yana qaytaraymi sovg'alarimni? Bitta kir yuvish mashinasi. Bitta televizor. Bo'ldi. Bitta smartfoni ham bor hala. 3 ta narsa hala. Kir yuvish. Roziman. Hala. Sog' bo'ling, opajon, muborak bo'lsin, ustoz. Ha, bor ekansiz-ku. Tabriklayman, opa, muborak bo'lsin. Rahmat. Baraka bo'ldi. Rozi bo'ldingiz? Roziman. Ha, otib yubaykin. Ha. Divan deyilan xursand bo'lishni ko'rasan. Mashina yutdi-da.
Maşine var ya esasısı. Abacan mübarek bu senin de nasıl yani? Gugurt bu kalışıya mümkün değil. Lakin yaman taklif bu mu? Jensev ettim hadi siz. Zor mu? Zor, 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 zor. Bitti bariydi şu apamı aldık. Koyacağız. Bugün hem alaka kızıl koyuyla gidip sizin beni yandırın. Bardovisini giyip. Bana şimdi? Bunlar ya... Siz tebala bitken ekansız. Çünkü cahil kılıp oturursun bu. Boyut tamir beni çakırıp. Birinci salamlaşı olayım. Kızıl koyulakım senin için hemen. Hazır buna yakışık teklif kıldılar. Eğer de bir de gügürt kasanı mı bunu? Ya aldılar aldılar bakmak var mı? Yok. Uçlu bile kasanı mı bunlar değil mi? Sizki saval. Şimdi onu kuda biledi. Allah ne işim. Elbette. Ben aşık tepali yutken ekans. Tabrikliyim ben. Ben aşık tutturup siz özü ançam için arası yut koyuyap siz. Demez kaldı kalas. Ya ben teklif olmadı anacan. Yakışık oldu mu? Mübarek olsun. Tabrikliyimiz. Rahmet. Bol dedim yine. Oyunumuz yakını gitti. Nümü yutken bolar şunu bilirlik. Üçte tükmeçe bası ikide sağımız kalsın. Üçte tükmeçe ikide sağa kalsın. Bana şu üçte sağa kalsın çıkıp yeter idi eğer biz devam etkenimizde. Gugur çıkıp yeterdi. Skuter çıkıp yeterdi. Otuz milyon sivriyi vahşörüm çıkıp yeterdi. İkide sağa kalardı karay. 2 milyon sivriyi vahşörüm planşet. Hazır ve tükbeçeni basayım. Eğer Atabek Mirza Halif taktif kılgen sağa namı genizde, şu sağa sizdeki boler edi. Bitti tükbeçe. Merhaba. Ayzer, Zortova Telekanalda bariga bereket yeni şovsa biz canlı efirdemiz. Farg'ona viloyatidan tashrif buyurgan Musharraf xon, Otabek Mirzaqulov taklif qilgan 3ta sovg'ani aldılar, o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmaganlarida bugün o'yinimizni mana shu sovg'ani egasi bo'ladilar. Bu sovg'a planshet. Mana bu yerda esa 2 million so'mlik voucherimiz qollar edi. Ana. Buyursin sovg'alar. Yaxshilik ishlating, yaxshilikka xizmat qilsin. Yaqinlaringizga salom tarik bo'lsa ikki og'iz marhamat deyishdamisiz? Mana shu yerda kamera turibdi. Shu fursatdan foydalanib, shu bemor bo'lib yotgan onajonim tuzalib ketishini xohlayman. Baxtimizga sog'omon bo'lsin. Dunyo turguncha tursinlar. Mahallalarimizga, uzoqdagi tanish bilishlarimizga sizlar ham kelishlaringni iltimos qilaman. Shuni stikerini o'chirib jo'natinglar va shekka kelishda g'olib bo'linglar. Rahmat kattakon, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Albatta, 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 onajonlarimiz sog' bo'lsin. Duogo'ylarimiz sog' bo'lsin. Baxtimizga ilohim hamisha sog' omon bo'lib bizni duo qilib yursin. Ayajonimizga Alloh shifo bersin. Xudo xolasa, nasib etsa, ayajoningiz bilan kelasiz mana shu ko'rsatuvga. Xudo xolasa, nasib etsin. Biz devam ederkenmiz, eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat Masofdan xarid qilas, stikerni o'chirib promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz, bir kunlik internet paket xarid qiling. Qanday qilib deysizmi? 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborasiz. Bir kunlik paket xarid qilasiz internet, bu bitta imkoniyat degani. Va yana bir narsani eslatib o'taman, agar ko'rsatuvimiz yakuniga qadar tezroq harakat qiling, siz internet paket xarid qilgan bo'lsangiz, smartfon egasi bo'lishingiz mumkin. Umid qilamizki, aynan smartfon egasi hozir bizni onlayn jahon orqali kuzatib turibdilar. Shunday ekan, biz navbatdagi ishtirokchimizni taklif etarkanmiz. Ular Mobius abonenti hisoblanadilar va ular ham internet paket xarid qilganlar. Necha marotaba xarid qilganliklarini hozir mana shu yerga chiqqanlardan keyin albatta bilib olamiz. Ungacha esa yana bir karra eslatib o'taman. Hurmatli tadbirkorlar, hurmatli do'kon egalari, agar siz Amat savdo belgisi mahsulotlarini do'koningizda savdosini yo'lga qo'yish niyatida bo'lsangiz, bizni call centerga murojaat qiling. 78 kodi bilan 113-60-72 raqamiga qo'ng'iroq qilasiz. Call centerda bog'lanasiz, sizga barcha sharoitlarni tushuntirishadi va umid qilamizki, siz ham aynan tumaningizda, mahallangizda yoki viloyatingizda Amaz savdo belgisi mahsulotlarini xaridini yo'lga qo'yasiz yoki dilerlikni bemalol olishingiz mumkin. Buning uchun esa yuqorida aytgandek call centerga murojaat qilasiz. Ekranda aynan raqamlar turibdi. Nasib etsa hamkorlik qilamiz va yurtdoshlarimizga siz ham xursandchilik ulashasiz degan umiddamiz.
Demak, bizda Amat savdo belgisi mahsulotlaridan xarid qilib SMS yuborganlar 7889 raqamiga va ular ham sovg'iga ega bo'lganlar. Televizor yutib olgan ekanlar. Pardayev Zokir aka. Agar shu yerda bo'lsalar, keling. Keling, keling. Siz bilan ikki og'izda gaplashguncha hozir bizda qo'ng'iroq bor ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtava telekanali boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov, tanishsak. Buxoro viloyati Jondor tumanidan Zokirov Nuriddin bo'laman. Baraka toping. Telefon raqamingiz 93 kodi bilan 887-09-90. Sizga nima SMS keldi? Qanaqa SMS keldi? Nima degan? Men Amad yog'lardan, mahsulotlardan sotib oluvdim, stikerini o'chirib jo'natuvdim. Shunga smartfon yutib oldingiz degan SMS xabar keldi. Agar sir bo'lmasa, qancha oluvdingiz mahsulotdan? 1-2 qutimi, 1 gruzovoymi? Yo, 2 dona oluvdim. 2 dona. Ofarin, tabriklaymiz. Sizni taklif etamiz, xudo xolasa kelasi jumaga kelsangiz, shu yerda jonli tarzda sovg'angizni topshiramiz. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Sizga bir yangilikni bilib kelishingizni so'raymiz. Atrofingizdagi do'konlarda bormi yo'qmi Amat mahsulotlari, shuni bilib kelasiz. Xo'p, rahmat, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Tanishsak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha zo'rtiv eshitiruvchilar. Ijodkorlariga men Qashqadaryo viloyati Koson tumani Quyayronchi fuqarolar yig'inidan yashayman. Ismim Bardayev Zokir Elboyevich. Mana shu Amat yog'lardan olib stikerni jo'natganmiz. Yo'q, televizor chiqdimi? Televizor yutolingiz degan SMS keldi. Xo'p, shunday. Bundan tashqari ham yana bir qancha mayda sovrinlarimiz bor. Xudo xolasa, yana soniyizga kelamiz. Boshqa sovrinlar mayda ko'rinadi-da. Qoyilman. Hali yangi yori topganda eskisini unutgandek bu. Tabriklaymiz. Buyursin. Rahmat. Televizoringizni amatchilar albatta sizga berib yuborishadi. Ketayotganingiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Chiroyli qarshi kelamanglar. Dasturimiz davom etadi va bugungi ko'rsatuvimizning oxirgi ishtirokchisini taklif etaman. Ostonboyev Hikmatullo. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xizmatingiz yaxshi keldingizmi? Rahmat, shukr. Baraka toping. Aynan mana shu ishtirokchimiz haqida lavhamiz bor ekan, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Men Ostonboyev Hikmatullo, Andijon viloyati Andijon shahridanman. Men bolaga bir ko'rsatuvni tutatib boraman. Oila a'zolarim bilan. Ayolim Mobilis kompaniyasidan shu bolaga barakaga mega bas sotib olib, nazar jo'natgan ekan. Ishlochiga aylandik, telefon qilishdi bizga Muzaffar akam juma kuni kechpayt. Shunga ishlarga tushib keldik. Bir hafta o'tib mana. Endi nasib qilsa yaxshi sovg'alar yutib ketish imkoniyati bor ekan. Shuni o'ylab bitib ketish niyatimiz bor. Xudo xolasa. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat. Andijon shahri o'zidanman dedingiz? Andijon shahridan. O'zini qayerda? Soydan. Soydanmi? Ey, baraka toping. 80 metrga borib turibsizmi? 80 metrga. Uzoqroq-ku endi. Sal uzoqroq-ku, lekin taomlar yaxshi-da. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, baraka toping. Ikkita ochilib qolgandi yana. Ha. Xo'p, aynan siz Mobius abonenti, sizga qo'ng'iroq qildik, gaplashishni, suhbatlashishni taklif qildik, keldingiz, xursandmiz. Hozir bizga Hikmatullo keyin ko'rsatuvni ishtirokchisini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Ular yo Mobius abonenti yoki Usel abonenti bo'ladilar. Ko'rsatuv yakunigacha tezroq bir kunlik internet paketi xarid qiling, smart to'rt yutib olishingiz mumkin. Tugmachani bosib berasiz. Demak, Usel abonenti egalari 93 kodi bilan 476-04-84. Hozir biz aynan mana shu raqam egasi bilan bog'lanamiz. Demak, keyin ko'rsatuvimizni ishtirokchisi bilan bog'landik. Hozir gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Zo'rtava telekanali boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov, tanishsak. Qayerdan? Namangan viloyati. Namangan viloyati. Necha yildan berisiz? Yusuf abonentsiz?
Anca bu kolu şekilde. O yüzden rostan yapıyorsun zaten ki. Çınarlı. İnternet, bir külü internet paket harit kılarken siz, aynen siz rakamı çıktı. Bana sizden bağlanıp, kursatı taklif kılamız kelas cuma akşamı. İnternetten nima maksatta faydalanız koprak? Doğru, rostamız. Ha, boldu külüşüzden bildik. Bo'ldi, rahmat. Kelganingizga gaplashamiz bafurcha. Vaqtimiz juda ham tiqiz qolyapti. Sababi bizdan keyin uxlamaysiz, ko'rsatuv boshlanadi. U yerda ham tayyorgarlik ishlari o'rjiga chiqqan. Boshlovchilar poylab o'tirish tezroq tugatsin bular deb. Ular ekraningizdagi QR kodni skaner qilsangiz, ular sizlarga televizor sovg'a qilishadi. Raqami chiqsa albatta. Biz ham taqdim etamiz. O'yinimiz sharti 24 ta tugmacha, 24 ta katta, 24 ta sovg'a. Nechta ham shuncha tugmachani bossa sovg'alar chiqib ketadi. To'xta Murod akam, Otabek chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi, olsangiz to'xtaydi, olmasdan oxiriga chekasiz, ikkita tugmacha, bittasini tanlaysiz, shu tanigan tugmachaga sovg'a sizniki bo'ladi, qiynamas. Omad sizga yor bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, hikmatlarni qo'llab turasizlar. Boshlanishga ixtiyoriy to'rtta tugmacha, marhamat. Marhamat, Nigidaxon, boshlanishga shu to'rtta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Labo chiqib ketdi boshlanishiga. Uchtasi birda, maishiy texnika. iPhone 15. Smartphone. Telefon. Kim bilan keldingiz, Hikmatulloh? Men og'aynlarimdan keldim. Sizning do'stlaring. Boshlaringiz. Ulug'bek, Azizbek. Xush kelibsizlar yigitlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oshnalar kelguncha o'xtirib keldinglar. Oshna 12 dan boshqasi bekor deb. Xudo xolasa nasib qilsa, xudo xolasa gap so'zing. Necha yil yoshdasizlar? Maktabdan yo bog'chadan, mahallada? Shu maktabdan beri. Maktabdan beri. Do'stlikdan. Baraka topinglar. Ixtiyor yana to'rtta tugmacha. Marhamat, Nigidaxon. Mana shu to'rtta sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Salfetka. Televizor. $10 million so'mlik voucher qo'llab turasizlar azizlar. Kimda-kim yurakdan qarsa ichalsa, Ozoda Nursaidovani konsert dasturlariga chipta taqdim etaman. Sovg'a. Jon kirdi. $3 million so'mlik voucher. Shunaqa qilsam ishondinglar. Nigidaxon tezlashib ketdi. Kelinglar, birinchi Ozod Nursaidovani, demak 7 may sanasida bo'ladigan konsert dasturlariga chiptani birinchisini hamma qo'l ko'taradi. Nigidaxonga beramiz. Konsertga bir tushib kelasiz. Efir bo'lmasa bo'ldi faqat o'sha kuni. İki dona tugmacha, Hikmatulloh. İxtiyoriy. Mana shu ikkita sovg'a ham chiqib ketyapti. Tikuv mashinasi. Va havo sovutgich. Shu Hormilar, assalomu alaykum. Konsert dasturiga chiqdi-da. Hikmatulloh. Hay. Voy. Bunday qilaylik Muzaffar aka. Ozoda Nursaidovani bu yoqqa chaqiraylikmi? Boshqa bunaqa ish qilmayman endi. Siz undan ko'ra ko'k Jigulini bitta aytib berolmadingiz. Qani, taklif qilinglar. Nigidaxon bilan tusharmiz konsertga. Bittalik Jigulilarda boraman. Bittalik chipta. Ha, bittalik. Men tashqarida kutib turaveraman. Muzaffar. Ko'k Jigulidan. Men hayron bozorga tushdim.
Nimaga ko'k jiguli qimmat bo'lib ketdi? Yo'q. Bekor sotib olibsiz-da. Bekor sotib olibman. Hikmatullah kelibdilar o'ynagani, taklif beramiz. Bilasan boshqa nima degan? Ozod Nursaidov ana eshitib ko'k jiguli ketdingiz-ku? Yo'q, Ozod Nursaidov agar meni ahvolni ko'rganda konsertni atmay qo'yaradi. Qani bir taklif bering, bir anjanchasiga taklif bering, yaxshi taklif bering. Bo'lmasa o'zim tanishga taklif beraman. Boshlanishiga bitta skuter beraman. O'h, bitta smartfon qo'shib. O skuteringiz bormi? Hikmatulloh, chunki meni kurier bo'lishar ekansiz. Skuteringiz bor? Mashina bor. Mashina. Yoz kelyapti bu yerda, mashinada suv bor, skuter. Qo'shing. Qo'shing. Azob bo'ladi. Uyga kerakli narsa qo'shingmi, o'ziga kerakli? Uyga kerakli narsa. O'ziga? Uyga. Ha, shunaqa deydi. Men hozir nima taklif berdingiz? Yangi anjandan deganing uchun. Bitta skuter dedingiz. Oshnog'aning ko'p bo'lgani uchun anjanda. Shuning uchun skuter dedim. Smartfon dedim. Ha, nima dedingiz hikmatulloh aka? Qo'shing dedi. Ha, siz qo'shasizmi yo'qmi? Sizlar nima o'zaro gaplashmaysiz? Tarjimon kerakmi sizlarga? Endi hikmatulloh, bo'ladimi ishimiz yo? Yaxshi narsa aytdim. Yo'q, oz bo'ladi. Ha, oz bo'lmaydi u narsa, u bo'lmaydi, sholpillab qoladi. Sen taglimdan anjanchasiga adab turgin menga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qarang, keling. Mana yoningizda turaman. Ayting. Yo, o'zim gaplashayman. Skuter ding. Skuter dedim. Aha. Dedim. Yo'q, bu skuter deb siz to'g'ri aytdingiz. Anjancha ayting. Bitta skuter. Skuter desiz. Endi keyin bitta nima dediz? Smartfon. Smartfon. Yo, bizda общий hammas, telefon. Hikmatullohga qarang. Bitta skuter, bitta smartfon, telefon. Men bo'ldi 2 million so'm ham qo'shdim mana shu yerga. Oyda. Nima deysizlar akalar, yaxshi keldinglarmi sinfdoshlar? Nima deding? Nima deding? Shu siz aytgan sovg'alarga 2 million so'm qo'shdim, xolos, unaqa juda ko'p o'zimdan ketmadim. Jicha. Bo'laveradimi? Bo'lmaydi, deyapti bu yer. O'ynayman, deyapti. Deyaveradi-da. Bit bosib ko'rsin. Bo'lmasa. Taklifingizga yo'q dedilar. Ha, bo'lmadi. Artsam odammi dedi-yu. Otabey. Ajatda o'tirtirsak bo'lami? Bo'ldi, bo'ldi. Biz ham sinfdoshlar. Siz sinf rahbarimiz, biz sinfdoshlar bo'lib turamiz. Keling. Ixtiyoriy uchta tugmacha. Yaxshi keldinglarmi? Marhamat, Niginaxon, mana shu uchta sovg'a. Haligi ancha yil oldin yo'qotgan sinf rahbaringlar topdim-da. Mehr ko'zda yurgan ekan. 5 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Yomon emas, hikmatulloh aka, yomon emas. 15 million so'mlik voucher ham chiqib ketdi. Ha, pul zarilmas ekan-da hikmatullohga. Faqat pullar chiqib ketyapti-ku. Niginaxon konsert masalasini yana bir o'ylab ko'ring. Skuter chiqib ketdi. Ana. Ustozni yaxshi ko'rgan sovg'alar chiqib ketdi. Onyx Damas 30 million so'mlik voucher, 5tasi birda 20 million so'mlik voucher. Bu qimmat sovg'alarimiz turibdi. Qimmat sovg'alar. Yana ixtiyoriy 3ta tugmacha. Google 2 million so'mlik voucher, planshet, kir yuvish mashinasi, notebook. Kecha o'ynab ko'raylik-chi. 3ta. 3 dona. Marhamat. Mana shu qiz mashinada uzoq tursa bir balo bo'ladi hozir. Planshet. Planshet. Shu keyin ko'rsatuvga biz muharrirlarimizdan iltimos qilamiz, Otabek aynan siz uchun bitta validol olib kelib qo'yish. Ha, shu. Niginaxon uzoq turgan paytda bitta berishaveradi. Tali, marhamat. 2 million so'mlik voucher. Rostdan pul kerak emasga o'xshaydi. O'tsi bir o'simli, aytdim u men. Qani Otabek taklif beringlar endi. Keling, ancha-anchasiga bir yaxshi taklif bering. Bermasa bo'lmaydi endi, o'xshayapti. Ha, hikmatulloh aka, nimalar qilib qo'ydingiz? Tozalab berdingiz-ku bu yerni. Pul qolmadi. Xo'p, qani. Keling-chi. Bitta televizor. Aha. Bitta kir yuvish mashinasi. Xo'p.
Bo'pti, bitta planshet ham. Nima deysiz? Ozda. Точно. Вообще я на жизнь. Я hozir bitalarsa-da. Jo, uni 12 bilan avtomobil damas turibdi. Otadan o'zingdan chiqqan baloga qayg'iradi. Ha, ko'rmaysizmi? O'zimiz antallilar bilan qo'shing aytadim. Endi bular ham nima deydi? To'g'ri qilyapti-da, hozir imkoniyat bor. Shuning uchun gapirishyapti. Men buni sezib turibman, lekin yomon taklif bo'lmadi, hikmatilloh aka. Yomon bo'lmadi, ozroq bo'ldi. Qo'shing. Yomon bo'lmadi, prosta yaxshi ham bo'lmadi. Qo'shing. Qo'shing to'xtatib qo'yamiz endi. Mana mana shu yerda to'xtasiz, fulan taklif qilishingiz mumkin, fulan chiqib qoldi. Ha. Men qarang, Ozodbek Nazarbekovning bitta qo'shig'i bor. Shuni eshitganmisiz? Qaysi qo'shig'? Shan ko'chalarmi? Yo'q. Kidradi anjanchasi. Ha, yo'q. Otabek aka voz kidirib ketadi. Yaxshi taklif berdim, yaxshi taklif berdim. Nima bo'ladi, hikmatilloh aka? Yo'q, o'ylab ko'ring. Qo'shing hali mikromamlovka. Katta xona deyildi. Bozor qilib kelaman deb chiqqan ekansiz. Pilisos. Pilisos. Bitta bosib ko'rasizmi? Bitta mikrovalnovka pilisos shuni o'zi bo'ladimi? Yo'q. Qo'shasiz-da, aytingchi dadil. Dadil? Men ni dadil gapiryapman hozir. Bo'ldi, unda menda bitta taklif bor. Xo'p. Dadil bitta vazing keyin aytaman. Zafar Bey, ha, taklif berem bosasizmi? Ya bitta bossinlar. Qaysa qiz? Hikmatilloh, ko'zlarimga qarang, bu odam juda ko'p narsalarni ko'rgan odam. Ishonavermang har bitta gapiga. Har juma efirga chiqib 3 kun 3 kun o'zimga kela olmayman shu odam gaplaridan. Yolg'onlari quloqlarim atrofida aylanadi. Hop. 30 million. Taklif bering. Berdim-ku taklif hozir. Qaytaring yana bitta. Xo'p, qo'shib qaytaring. Qaytaraman. Qo'shib qaytaring. Qo'shib qaytaring. Xo'p, men taklif. Otabek, sanaldim bir ko'zi ko'k shogirdim bo'ldi. Hali o'ziga kelaman. Bilaman, shu bo'y yo'q bo'lib ketdi. Unga doktor undan keyin ko'chaga chiqmaydi, undan oldin, to'g'ri. Nima taklif beraman sizga? Bitta bosib ko'ring bo'lmasa. Ha. Ya men undan ko'p taklif bera olmayman. Bitta bosib ko'rsin. Xo'p. Bitta dona tugmacha bosing. Mana shu sovg'a ham chiqib ketsin. Sir rahbarimiz urush beradilar. Qani Nigina xon. Kir yuvish mashinasi. Yo, hal bo'lmayapti. Gugurt, noutbuk, tropik tur sayohat 20 million so'mlik voucher 5 tasi birda. Damas avtomobili, Onix avtomobili. Imkoniyatingiz umuman zo'r. Hikmatilloh aka, agar sayohat chiqsa kim bilan borasiz, to'g'risi? To'g'ri. Ota-onamni jo'natib yubordim. Ha, agar sayohat chiqib qolsa, bu ham yaxshi. Qarang, shunday kunlarda yaxshi niyatingizga yeting. Ustoz nima? Kim ketdi sayohatga? Yo'q, ota-onalar ketmoqchilar endi. Ha. To'g'ri aytdingmi? Yo'q, qani siz aytingchi, bir eshitaychi men. Taklif berasizlar? Ayting, ayting. Ayting, ayting. Ha. Poliz beri. Dangal etaman. Ko'ziga tik qaramaysa aldab qo'y. 10 million pul. Qalay bo'ldi? Yaxshi. Yaxshi taklif bo'ldi. Yaxshi. Bo'ladimi? Oz. Ozmi? Oz. Nima taklif berdiz ustoz? 10 million beruvdim. Ha, 10 milliondan oshiq narsa berdim. Hozir olmadilar-ku. Mayda yo'q deyapti. Siz ham o'ynaydi demoqchimisiz? O'ynasinlar bo'lmasa. 10 millionga o'zi ko'rmadilar bundan oldin. Men 10 milliondan ko'proq narsalar sovg'alar aytdim. Sen tarjima qilib turaman dedingki, nimaga ko'radi so'ra? Nimalar bor maqsad niyatlarda ichida qani aytilgan narsancha xato. Pastda ikkovidan bittasi ham bo'ladi. Hali. 12 bilan damas, unda ishingiz biz bilan hal bo'lmaydi endi. Sizdan oldin ham o'ynaganlar 3 mashina turganda ham chiqdi. Ko'rdingizmi? Buni ham ko'rdingiz. Bular ham hali nima deydi? Omad Allohga tavakkal. Bilsa bo'ladi. Mana shu yerda Zafar aka, Zafar aka bir ekspert sifatida turing aka. Nima deysiz shu vaziyatga? Bir fikringizni bilaylik. Mana birinchi bo'lib siz o'ynadingiz. Mana shu yerda o'tiribdilar mana Zafar aka. Mana aka, nima deysiz shu holatga hozir? Siz bo'lganingizda nima qilardingiz shu holatda hozir aka? Taklif qildingiz? A? Nima taklif qildingiz? Bir 3 narsa taklif berdim. Ha, adashmasam. Ustoz 10 million so'm taklif berdi. O'ynab ko'ring. Ha, siz hali ham to'ymabsiz-a?
Siz tuzalmasak yapsınız. Ha, bazarıyla pişmedi mi? Biz devam etmemiz. Aynen, koruyduk. Bir tane tükmeçe. İhtiyari. Ben şu soğuğu hem çık git yaptım. Notebook. Dadada bir sandır açın. Ben aşkın okuyor. Hiç kimse yemeydi. Ben de turadı. Dengel bir de teklif ettim ben. 15 milyon son pul. Aha. Ne oldu? Tükedim ben. Dadalı 15 milyon. Siz 15 milyon demeyin. 15 milyon pul. 15 milyon. Onalardan çi. Yok mu? Kaysilerden. Müzaffer Ekrem Türk'tü de etti. Tükelerden. 15 milyon hem küçük ne bulmaz. Yok az 15 milyon. Kök jigulu beredi bitti ağzın 15 milyon ya. Beredi ama kök jigulu. Beredi beredi. Trenke çıksa boladı hoşuna. Trenke çıksa boladı. Youtube'da geyen işte sen boladı aşağıda. Geyen hoşuna aklım 12 soğulası. Boladı ama aşağıda. Üzür. Usta siz gaplaştırız. Ya. Ya siz gaplaştırız. Benim mikrofonum şükretim gidip. 15 milyon dedi mi? 15 milyon son dedi. Kim etti? Az etti. Sezdim o zaman. Anzalli'yi yapanı kımadı ama. Yani ne vereyim? Tempolu bozuluyor. Hani ne vereyim yetince? Biz üzerinde kimmet izlemiyor ağa. Taklif kılıç sizden o. Kabul kılıç bizden. Makul gize. Ben başkası taklif veremem. Bir de televizör. Bir de televizyon makinesi. Bir de skuter. Bir de smartphone. Bir de plajı. Pulçi. Pulçi. Ya. Pul koşmasın bu lan ya. 5 tane arsa verdim. Nokta pul koşarsa başa 5 tane arsa ya. Arkadaşlar hamat pulge geladı hikmetullah. Ya açtınız. 5 tane zor nasıl ettim. He. O pul koşarsa başa arsa. Senin dostlardan bir sorayım fikir. Ya ular. Şunçaki karap durgan keldi. Nima deysizlar? Nima deysizlar senin dostlar? Mikrofon. Ya zor nasıl etkilerimden kolu açılmıyor kal. Haa. Karın. Aslında şimdi Allah'ın bir yanı şu eken bereket. Lekin siz kalkılasın oyunu, siz kalkılasın. Yine bir iki tüküm açı basadı ilik için. Ne işte? Ha! Bazar ilik için. Yine bir iki tüküm açı basadı ilik. Bitti tüküm açı. Hikmetullah'a katkı. Hikmetullah. Sazayız olmasın, basın. İhtiyari bir tane tüküm açı. Ne gidiyor ha merhamet? Yani ham kartel bir joyda qolgani uchun tablichkalar. Tropik turga sayohat. Yey! Ha! Bugun ko'rsatuvimiz finali qiziydigan yo'qsa, o'rtoqlar. Xo'sh, Otabek 15 milliondan chiqasmi yuqoriga endi? Yana bitta bossinli, yana bitta bossinli. Men qo'limni ochmay turibman. Yo'q, ochmay turing, balkim pishib qolishi mumkin. Hozir ochmay turing. 5 ta sovg'amiz qopti, gugurt. 20 million so'mlik voucher, 5 tasi birda. Damas avtomobili hamda 12 avtomobili bor. Aytaymi? Yo'q, ya bitta bossaylik. Bossing bir dona tugmacha 4 ta qolsin. Nigira ham marhamat. 4 ta sovg'amiz qolsin. Qo'lim qo'ydi ochilami kinch qil. Bugun ana shunda uyga ketasiz. Nigina xon. Gugurt! Aslında endi şu ekende tüp türgelerim ahırı geçe buluyordu. Ahırı geçe. En ahırı geçe. Hürmetli tadbirkarlar, reislatı Otaban. Biz de call center'ımız işlep durdu. Hamkali kırış niyette bu gelerge. 78 kodu bilen 113-60-72. Qo'ng'iroq qiling ve sizni do'koningizda aynan Amat savdo belgisi mahsulotlari xudo xolisi bo'ladi. Hamkali kırışke ve dillerlikke taklif qilib qolamiz.
Raqamni eslatib o'taman, call center'ga 78 kodi bilan 113 60 72. Davom etamiz taklif bilan. Qani? Bu odam bugun mana shunday uyga ketmoqchilar, qo'llari mana shunday ochilmasdan bir taklif berasizmikin? Men boya 5 ta narsa yetuvdim. Baribir bitta bozing, qolganini aytaman keyin. Bo'lmasa qo'lingiz mana shunda ushlab turing ustoz. Ha, shunda hokimni ushlab turing. Bozoringiz pishib yotibdimi? Bitta bozing, bitta bozing. Bir dona tugbacha. Danga. Bu o'yin hozir yomon bo'ladi. Keling o'tirib olaylik. Turib kuzatolmasligimiz mumkin oxirgacha. Hop. 20 million so'mlik voucher, 5tasi birda maishiy texnika. Damas avtomobili, 12 avtomobili qolgan. 4ta juda ham zo'r sovg'amiz qolgan. Demak, takliflar rad etildi hozircha. Men taklifim turdi. Taklif hali ham kuchda. Bir tinga olinmayapti. Xolos takliflar shunaqa bo'layapti-da. Xo'p, ko'ramiz. Diqqat. Bitta tugmachani bosinglar, hikmatullar. Nima sovg'a? Onyx. Ana endi navbat Otabek Mirzaxolovga. Ey rahmat. Men ham taklif beraman-da. Endi call center'dagilarcha taklif bera olmasam. Otabek Mirzaxolov. Hola bey. Taklif berishingizga qarshi emanman. Nimaga? O'ylatsin baxtli bo'ling. Yo, to'xting, to'xting. Siz mana shiringina vaflini yeb turing-da, men shiringina taklif beraman. Vafli sizga. Sizni shirinlik yeydigan paytingiz bo'ldi, ustoz. Soatga qarab qo'ydik. Ha, soatga qarab qo'ydik. Hikmatullohga qarang. Assalomu alaykum yana bir marta. Choyboy, choylardan qarab turasizlar ustoz, sinf rahbarimizga qarab turinglar, yo. Choylardan quyinglar, choylardan. 20 million so'm, 5tasi birda Damas. Qopdi mana. Shuni bir o'ynang, o'ynang. Hikmatulloh. Yo, to'xtab turing ustoz. To'xtab turing, aka, to'xtab turing. Mana shu o'rtadagi 5tasi birda. Bilasizmi, 5tasi birda muzlatgich, televizor, kriyush mashinasi, gaz plita va konditsioner, havo sovuq. Hikmatulloh, xavotir olmang. 20 million 5tasi birda. Damas. Uni davomi ham bor. Beshtasi birdan olib ketasiz lekin. Davomi ham bor. Xavotir olmang, hammasi To'xtamurodga nazorat ostida. Buni bildim. Davomi ham bor. Shu mana endi hozir 20 million bilan ham qolishingiz mumkin yoki o'rtadagi 5tasi birdan ham bo'lishi mumkin, balki Damas ham bo'lishi mumkin. Shu 5tasi birdaning yoniga yana 5 million so'm pul ham bor. Oh! Ala! Bu sizda hozir qarang, bu 20 million so'm qiymati bo'yicha olganda o'rtadagi sovg'ani aytibman. 5tasi birda va qo'shimchasiga 5 million so'm sovg'a. Taklif qalay bo'ldi? Shensaviy, gapiring, qizil ko'ylagim. Gapiring, gap qalay bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Sinfdoshlar, qalay bo'ldi taklif? Shirinidan bering dedinglar. Shirin taklif. Hozir bu 20 million bilan chiqib ketishingiz ham mumkin yoki shunchaki 5tasi birda bilan ham qolishingiz mumkin. Shuning ustiga 5 million ham qo'shib beryapman men. O'rtasini yana 5 million qo'shib berdim. Nima bo'ldi? Oxiriga joylayman. Ey, oxiriga joylayman. Hey, bozor pishmadi. Demak, bir daqiqa diqqat qilasizlar. Ko'rsatuvni boshda aytgan edim. Hurmatli Mobius hamda Yusel abonentlari 5560 raqamiga qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib bir kunlik internet paket xarid qiling. Ko'rsatuvning yakunigacha smartfon yutib olishingiz mumkin degan edim. Menimcha hozir aynan smartfon egasini aniqlasak bo'ladigan paytga yetib keldik, sababi o'yinimizni ham eng kulminatsion nuqtasi va smartfon o'ynaydigan paytda hozir. Agar bizga generatorni taqdim etsa, hurmatli rejissyorlarimiz. Demak, smartfon egasini aniqlaymiz. Hikmatulloh. To'xtab turing, to'xtab turing. Ha. Hikmatulloh bilan ishimiz bitib qolganga o'xshab turibdi-da, hozir to'xtang, keling. To'xtaymiz. Raqam chiqdi bizda, shunda aniqlab olaylik, ota. 1 daqiqa. Ha. 5tasi birda 5 million so'm. Bitta smartfon. Hep boriga baraka yana bitta skuter ham qo'shdim hali. Ey, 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 ey. Omborxonani kalti menga o'tdi. Shikolatdan berib olaqa. Ana shikolat kuchi bilan shu gaplar gapirilyapti, ustoz. Nima bo'ldi? Yo'q, otabek aka. Hozir smartfon egasini aniqlaymiz. Tugmachani bosib bering. Smartfon egasini aniqlaymiz azizlar, kuzatib turing. 97 kodi bilan. Hamma ko'p ko'rganman men. 225. Ha. Yo'qni aytmaymiz. Aynan smartfon egasi bo'ldilar. Hozir hikmatlar uchta sovg'amiz qolgan. Siz bitta tugmachani bosishingiz kerak, ikkita sovg'a qoladi. Chunki mana 20 million so'mlik voucher 5tasi birda hamda Damas turibdi. Bitta tugmacha va ikkita sovg'amiz qolsin.
Diqqat. Ha. Ha. Qaragan ichiga. Oldin ko'rgan ekansiz bu endi. Followimsiz deydi. Qani? Damas ketdi. 20 million so'mlik ochir hamda 5 tasi birda qoldi. Men aytdim, ko'p ko'rganman buni oxirini deb. Kichmatullo aka. Men qalaqa takliflar aytdim hozir. Skuterga shunda 5 tasi birdan yuklab 5 million pul dolisini do'stlarda olib ketdi, men haqqa deb ketdilar. Kecha o'ynayotganingizni ko'rib o'ldim. Ha. Yana yo'lda telefonda gaplashib ketishga imkoniyat bor. Telefonlari ham bor edi ichida, aka. Mayli endi nasibda. Nasib. Lekin yomon taklif aytmadim ha. Taklif beraym, nima qilamiz? O'z yomon emas, lekin o'z yomon emas. Arzida soyda chiqib kelishga. Bo'lishi turishda aka, sizga sabab zo'r o'yin bo'ldi bugun. Ajoyib, nima deydi? Ramazon oyi shuyerda turgan shu ikkalasidan eng yaxshisi 5 tasi birdan taklif qilaman, sababi ajoyib o'yin o'tkazib oxirigacha o'ynayman deb kelganlar uchun. Rozimisiz yo o'ynab qo'yasizmi? 5 tasi birda. Baraka, eng yaxshi bo'lishi kerak. Xo'p, agar adashmasam siz boshda aytdingizki, shu turmush o'rtog'im shu mahsulotni olib kelib, shu narsada orqali shu ko'rsatuvga tashrif buyurdi dedingiz. Va aynan shu kelinimizga kerakli bo'ladigan narsalar, maishiy texnika egasiga ketyapti aka. Muborak bo'lsin. Amat savdo belgisidan 5 tasi birdaga rozi bo'ldilar. Rahmat, tabriklaymiz. Qadrlar. Buyursin. Gap yo'q. Men senga nima deydim, otaga? Ha, siz aytgandan keyin to'ppa to'g'ri chiqdi. Xo'p, televizor beramiz. Televizor taqdim etishimiz kerak. Agar tasodifiy raqamlar generatorini taqdim etsa, rejissyorlarimiz biz televizor beramiz. Xo'p. Televizor taqdim etamizmi? Tugmachani bosib bering. Hikmatullo kimdir xursand qilaylik. 97 kodi bilan 703 uyog'i chiqqan raqam. Va ularga Zo'r TV telekanali bor barakadan televizor sovg'a qilinadi. Hikmatullo. Aynan uxlamaysizmi ko'rsatuvni ko'rib borsangiz, u yerda ham televizor taqdim etiladi. Uning uchun esa ekraningizdagi QR kodni skaner qilib olishingiz kerak bo'ladi. Hikmatullo, sog'om boray bo'lsin, yaxshiligiga xizmat qilsin. Hozir bitta tugmachani bosasiz, o'sha bosmoqchi bo'lganingizni, shu sovg'a sizniki bo'lardi. Bu yo 20 million so'mlik voucher yoki 5 tasi birda, marhamat. Aizlar, Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshou, Andijon viloyati Andijon shahridan tashkil bergan Hikmatullo Otabek Mirzaxolov tomonidan taklif qilingan 5 tasi birda maishiy texnikani olib, o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmaganlarida bugun mana shu sovg'ani egasi bo'ladilar. 5 tasi birda baribir. Baribir 5 tasi birda. Bu yerda esa 20 million so'mlik voucher qolardi. Otabek niyati xolis ekan. Kelin poshana niyatlari xolis ekan. Aynan shu narsani niyat qilgan edilar. Yaxshi. Hikmatullo, yaqinlaringiz bor, oshnalaringiz bor. Salom tabrigingiz bo'lsa, mana shu yerda kameramiz turibdi, bemalol yo'l olishingiz mumkin. Salom tabriklarimiz Andijon ahliga, butun O'zbekiston ahliga kirib kelayotgan Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Hayitlarni yaxshi o'tkazib olinglar. Ota-onamga, aka-ukalarimga salom, oila a'zolarimga, qizlarimga sog'-salomat bo'lishsin. Salomat bo'ling, qiz boshlaringiz baxtli bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Qarsa kelaylar. Aizar Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshousi. Hurmatli tadbirkorlar, yana bir karra eslatib o'taman, call centerimiz telefon raqamini 78 kodi bilan 113-60-72 qo'ng'iroq qiling. Amat savdo belgisi mahsulotlarini do'koningizda savdosi bilan shug'ullaning, sizga yaxshi taklif bor. Dilerlar ham bundan unumli foydalanishlari mumkin. O'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, stiker o'chirib promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Mobius yoki Ucell abonenti bo'lsangiz 5560 qisqa raqam 7 raqamini yuboring, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani, nasib etsa ishtirok etishingiz mumkin. Juma oqshomi, har juma oqshomi Zo'r TV telekanalida jonli efirda boriga baraka teleshousi bo'lib o'tadi. Uni bevosita televizor jonli ravishda tomosha qilishingiz mumkin. Agar ko'nglingiz manzur topsa, studiyamizga tashrif bering, jonli bo'ladigan efirni jonli ko'rasiz degan umiddamiz. Call centerimiz
to'xtam ishlayapti. 78 kodi bilan 113-60-72 qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Butun ijodiy jamoamizga kattakon rahmat. Mehnatingizga rozi bo'lasiz. Aziz tomoshabinlar, aziz studiyamiz mehmonlari, ketqizgan vaqtingizga rozi bo'lasiz degan umiddaman. Hozir esa uxlamaysizmi ko'rsatuv jonli efirda Zo'r TV telekanal davom etadi. Men esa sizlardan bir haftaga xayrlashaman nasib etsa, bir haftadan so'ng Zo'r TV telekanalda juma oqshomi boriga baraka kelishuvida sog'-salomatlikda, bag'ri butunlikda yana didorlashamiz degan umiddaman. Ungacha esa albatta o'zingizni ehtiyot qiling va hamisha sog' bo'ling. Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 78-89 raqamiga SMS qilib yuboring.